Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Biz yana Real New York, dünyanın paytaxtı Real New York. Bundan 650 yıl oldun Samarkand dünyanın paytaxtı bugün. Men bunu asoslayman, har qanday demada. Bu New York hattoki Amerikanın paytaxtı emas. Rasmiy paytaxtı Washington bilasizlar. Lekin Real degan narsalar bor, shaklan yoki rasmiy formal degan narsalar bor. Juda ham ko'p narsalar formal, odamlarni formal narsalarga ko'proq e'tibor berishar, lekin hayotda New York dunyoning poytaxti, do'stlar. Sizlar hozir dunyoning poytaxtini bir qismini, mana New York shahrini 9-avgust kuni ko'ryapsizlar. Oddiy bitta shahar. Boshqa joylardan ko'p joyi yo'q, o'sha mashinalar, o'sha asfalt, faqat farq shundaki, bular birovga imitatsiya qilmaydi-da yoki ahmoqona pul sarflamaydi. Misol uchun asfalt bir qiladi, hech narsaga arzimaydigan, yana boshqadan ko'ylak, boshqadan qilaveradi, chunki sababi undan pul o'g'irlash asosan. Markaziy Osiyo mamlakatlari. Men hozir boshladim Real New Yorkda, Real dunyoning poytaxtidan, Real olimning og'zidan, u haligi akademik. Men haligi nima Barnogulni ham gapiramiz. Barnogul Sanaqulov meni bloklagan chunki iqtisodiyot fani yo'q, uni olimlari ham yo'q deganman. Luboyinga isbotlayman, chiq bu yoqqa deganman. Hali ham chiqadi. Men iqtisod fanlari doktori, professorman dedi. U qog'oz hech kimga qizig'i yo'q dunyoda hozir. Siz agar olima bo'lsangiz, o'zingizni PR qilib men akademikman deb qilgan ishingizni gapirib menga o'xshab. Luboy sohada siz bilan iqtisodiyot bo'yicha men olim sifatida tortishaman masalan. Tura olasizmi? Siz mayli paradigmani, bugungi konsepsiyani, ya'ni qabul qilingan hamma o'qiyotgan, hammani zombi qilayotgan, qabul qilingan preskriptiv yo'nalishni himoya qiling. O'zingizni ishingizni himoya qiling. Men real hayotda nima bo'lyapti? Kecha arab mana bu yerda bitta arabdan sotuvchi to'g'risini aytib qo'ydi. Nima farqi bor? Shu yerda ham o'sha mashina, o'sha makrovev, o'sha xolodilnik, o'sha g'ishdan o'shlaqa odamlar o'shlaqa g'ish qiladi yoki masalan shopirlar o'shlaqa mashinani haydi. Nimaga 50-40 barobar farq qiladi odamlarni hayoti, 100 barobar farq qiladi desam, farq shuki deyapti. Meni gapimni gapiryapti. Qaranglar-da u ham oddiy odam ham gapiryapti. Daje olim bo'lish shart emas. O'sha grosserini, ya'ni gastronomchani nimasi arab, musulmon aytayaptiki, chunki deydi u yerda deyapti, boshqaruvdagilar elita deyapti, xalqdan o'g'irlab pulini bu yoqqa qo'yadi deyapti. Bolalarini bu yoqqa jo'natadi deyapti. Bolalari bu yerdan o'qib borib yana o'g'irlash davom etadi. O'zgarmaydi bu yerda o'qisa ham bolalar deyapti. Mana gap. Bular deyapti, xalqini, vatanini sevadi deyapti. Masalan, asfalt qilsa ham, sement quysa ham, biron inshoot qilsa ham deyapti mana. Xuddi o'ziga uyiga qilgandek qiladi deyapti. Tushunarlimi? O'sha korrupsionerlarning uyini ko'ringda, nima korrupsionerlarning uylari hammasi qasrga o'xshaydi, odamlar o'qiydigan maktablar xarob. Men hozir sizlarga maktabni ko'rsataman. Maktabni standarti bor. Masalan, uchun umuman obshestvenniy ko'pchilik ko'pchilik to'planadigan public joylarda, ya'ni ko'pchilik nafas oladigan joylarda nimasi shifti juda ham baland bo'lishi kerak. Dvaynoy, troynoy bo'lishi kerak. Chunki kislorod yetarli bo'lishi kerak. Hozir sizlarga maktablardan ko'rsataman. Bitta emas, kamida ikkita maktabni ko'rsataman hozir. Sizlar bitta maktabni ko'rsataverasanmi deyishingiz mumkin-da. Men hali men anavi bitta arabni tilga olib turib, o'zingni ideyangni, g'oyangni o'rgatib gapirtirgansandir deyapsiz. U samimiy gapiryapti. Chiqib-chiqib o'ylab-o'ylab bo'lib, xayoliga kelgan narsani yana gapiryapti. Ertaga men Xitoyman, Xitoy tilida kerak bo'lsa, jut bilan jut tilida, ispan bilan ispan tilida intervyu qilaman. Qani nima deysizlar ekan? Men o'zlarini tilida, yo endi o'zlarini tilida qilsam ko'pchilik tushunmaydi, ingliz tilida ana. Ingliz tilida men intervyu qilaman ularni fikrini. Hammasi bitta. Odamni faqat o'sha Sanaqulovlar aldayapti. Iqtisodiy samaradorlik u g'arb mamlakatlarida kuch yuqori. Bizda odamlar dangasa yoki aqlsiz yoki bo'lmasa bizni mashinalarimiz sekin yuradi. Makrovevimiz sekin qizdiradi. Unaqa emas. Yo'llar yomon, yo'llar yomon bo'lishiga xalq emas. Korrupsionerlar aybdor deb aytmaydi ular. Korrupsionerlarni men hech qachon tanqid qilmayman, korrupsionerlar meni ko'taryapti deydi misol uchun. Siz nima Barnogul
Barnogul Sanaqulova, siz meni blokladingiz, o'sha men sizga qarshi ham gapirganim yo'q edim. Men umuman iqtisodchilar, chiqinglar desam qochib ketlar. Muncha qo'rqasizlar, olimmisizlar sizlar o'zi. Men sizni masalan nimada ko'rdim, hattoki Farhod bir narsa deb degan haligi eslaymizmi, nima? Eslab degan ko'rsatuv. Juda ham yaxshi yaxshi aktyor o'sha nima Farhod bir narsa. Lekin u olimlarni emas, san'atkorlarni qilyapti. Siz o'sha yerda ham ko'rdim sizni. O'sha navoiyliklarni eslaymizmi, buxoroliklarmi, o'zingizni maqtadingiz, qanaqa maktabda zo'r o'qiganingizni, atlishning bo'lganingizni, keyin rektori ke qizim degan, keyin kirib o'qib ketganingizni, professor, doktor bo'lganingizni. Lekin sizning ishingizdan O'zbekiston nima foyda ko'rdi? O'zbekistonni puliga shunaqa nima qildingiz misol uchun endi. Men hozir sizga aytaman, men maktabda eng yomon o'quvchi bo'lganman, teskarisi bo'lganman-da men. Menga medal ham berishmagan. Men o'zim tayyorlagan singlim ham, ukam ham medal olgan. Men o'zim 3 baho qo'yganlarim 5 olib, bitta ekzamindan kirib ketgan. Bittasi medinskga, bittasi universitetga. Qarangda endi. O'sha maktabda ham men jamiyatni noto'g'riligini tushunardim. Men pionerligimda hamma haligi sizga o'xshagan qizlar galstuklarni paryadka qilib, ches berib, qo'lini biz nima bir narsa pionerlar Pavlik Morozov haligi otasini o'ldirgan, sotib qo'ygan, nimani anaqa qilgan. Va hokazo. Bir kuni meni kech qolib keldimmi yo galstugim noto'g'ri qadalgan ekanmi, qadalmagan ekanmi, bitta qiz sizga o'xshagan qiz Qalampir degan jurnali bo'lardi, bilasizlarmi? Pionerlar nimalarni, komsomollarni devoriy gazetasi bo'lardi, o'shaga karikatura qilardi. Mushtum degan jurnali bo'lardi, respublika bo'lsa, kichkina mushtumcha edi endi. Chizardida o'sha dejurniy sinf bo'lardi, o'sha dejurniy sinf kelgan ketganlarni ro'yxatga olardi, kimda galstugi bor, kimda znachogi bor, komsomol bo'lsa. Bo'lmasa uni ro'yxatga olardi, kech qolganlarni va nimalarni. Endi paryadkani saqlardi-da qisqasi. Unga gap yo'q mayli. Meni ham shunaqaga yozib qo'ydi. Yozib qo'yuvdi, keyin meni haqiqatda devoriy gazetaga chiqaribdi. Ko'ryapsizmi, meni devoriy gazetaga karikaturaga. Men aytyapman, teskarisi bo'lgan. Men oldinda bo'lmaganman-da men. Yugurmaganman hammasi. Men o'zimni fikrim bo'lgan. Hamma domlalar qaltirardi oyog'im maktabdaligimda ham. Direktor olib kirardi, menga bunaqa savollar beryapti. Endi qarangda, o'shaning uchun menga medal ham berishmagan, berishdi, hatto xayoliga ham keltirmagan. Qarochi, qisqasi o'tib ketyapti endi. Qisqasi o'sha meni qalampirmi, dazmolmi degan nimaga chiqarishgan. Nima qilganman men? U yerda постоянный haligi memberlar bor. Sizlar hozir axborot mafiyasini nimasizlar su, nima deydi? Nomenklaturasizlar, Barnogul, yana bitta Komila degan bir nima ayol bor, yanaki shoirlar bor, bir narsa Zahro, yana bir narsa, keyin anavi nima bor, Javlon bor, Javlon Borot, ezildim degan, men aytaman hezalak va she'rlar yozma deb, keyin anavi nima bor, Mirzo Ozod, постоянный nomenklaturada axborot mafiyasini xuddi hali partkomlarda haligi Tursunoy Oxunovani ko'tarish kerak bo'lsa hammasini qo'shib yozgandek. Hamma musbat narsalar yozadi. Nima uchun savol beradi odamlar? Nima farqi bor? Mana sizga o'xshagan yoki boshqa mustaqil chiqayotganlar ham nima chiqsa nima bo'pti? To'g'ri, ularga yaxshi qancha ko'p bo'lsa, misol uchun o'sha Facebookda axborot mafiyasiga misol uchun kuritqa. Qancha ko'p gigabayt axborotlar aylansa O'zbek segmentidan ularning muvaffaqiyati, ular benefit pul oladi, shtatlarni ko'paytiradi, dunyoni oldida mana axborot erkinligi borligini ko'rsatadi. Buni qo'yilgan bu tashqaridagi konsultantni konsultatsiyasi yordamida. U allamjonim, allamjonlar aqli ham yetmaydi bunaqa narsalarga. Arifniki bilmadim endi. Arif ham u eski odam u. Nima edi? Do'st anaqalarda haligi nima assambleyalarda o'rgangan, hozirgi nimalarni biladim. Yo'q, axborot mafiyasi, axborot urush haqida qanaqa nimaga ega bilmayman. Qisqasi ularga baribir, menga o'xshaganlar ham kirsa, menga o'xshagan yangi kirganlarni stimulyorit qiladi, ya'ni layklar qo'yib, kommentlar yozib, yana chiqsin deydi. Hali bozorga nima klientlar ko'paytirishga o'xshagan. Lekin yana ikkinchi tomondan o'zlarini mana maktabni ko'rsatyapman. O, tepasida bayroq bor. Mana qarayinglar-da, o, tepasida bayroq bor. Ko'ryapsizlarmi, maktab o'sha. Hozir o'sha maktabni yaqindan ko'rsataman, keyin boshqa maktabni ham ko'rsataman. Nima uchun bu maktablarni ko'rsataman? Chunki biznikilar parlamentlarini Amerikani oq uyiga o'xshatadi, parlamentiga, boshqasiga o'xshatadi, standartlarni imitatsiya qiladi, ko'chiradi, shaklan ko'chiradi, mazmun emas. Unda demokratiya, mana bu hammasi imitatsiya. Men hozir sizlarga hammasini asoslayman. Lubo chiqsin o'sha siyosatchilar, Qodirovmi, yolg'on oq qora botir, Qodirovmi, oq botir,
otunuma anda kamı çıksın. O mesela Amerika'da Amerika'da judayam nima joy kam bilasizlar, hamma shaharni ichida ayniqsa New York judayam zich shahar. Lekin shu yerda ham ba'zi o'yingohlari kichkina joy bo'lsa ham o'yingoh nimalari bo'ladi, ichki sport zal, tashqi sport zali bo'ladi, masalan o'tiradigan. Mana qarang. Endi qarang. Masalan etaj shuni necha etaj qilish mumkin edi? Mana shuni necha etaj qilib yuborish mumkin edi? Hozir men olib ko'rsatay. Mana shuni necha etaj qilish mumkin edi mana shuni? Mana shu binoni her bir tasını iki taşdan kılış mümkün idi. Belentliği şuna kadar. Her bir tasını iki taş başta 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 5 taş olsa şunu 10 taş kılış mümkün idi. Cüdeyen belen. Lekin ona kakım idi. Ne mi üçün? Bana şu 5 taş olsa elbette lift nimeler işliydi. 4 taşdan yukarılarga hamasında lift buluş gerek. Hazır indi hazır dalışı devam ettiremiz. Ne mi üçün? Ne mi üçün? Ne mi üçün ortalar? Ne mi üçün? Nima uchun bunaqa shiftni baland qilish kerak? Joyda ekonom qilish qilsa yaxshi-ku degan savol tug'iladi. Hozir sizlarga aytaman nima uchun. Chunki uni ichida ko'pchilik bitta joyda o'qiladi. Sinfda stadion bo'lsa ekan, odamlar shochilib yotgan bo'ladi. Sinfda o'qituvchini ko'rishi, eshitishi uchun yaqin bo'ladi. Ya'ni yaqin masofada odamlar o'tirishadi. Ha? Nimalar? O'quvchilar. Mana qabiyan kecha ko'rsatdim-ku mana. Mana yangilayapti hammasini, mana yangilayapti mana u nimalarni. Trotuarga chiqish joylarini. U yil, masalan, yil bo'lsa, masalan, o yergacha sementni ham butunlay yangilagan mana bu yergacha. Chunki sababi do'stlarim. Sababi do'stlarim. Mana hamma xonalarda absolyutni konditsionerlar bor mana qaranglar-da. Mana konditsionerlar ishlayapti, nimalari bor. Mana hamma xonalarida, mana xonalarida. Ko'ryapsizlarmi? Mana hozir dalchi ko'rsataman. Nima uchun bu narsalar kerak? Mana tepalarda ham mana hammasida konditsioner bor, mana maktabda. Mana bironta konditsioner yo'q, derazasi bormi misol uchun? Ikkitadan bor bitta derazasida, mana qarang. Moshli bu Friedrich degan Moshli kompaniya. Mana qaranglar. Hammasida mana konditsioner. O, tashqi, o, ko'ryapsizlarmi? Mana hozir yaqinlashtirib ko'rsatay. Hozir. Ko'ryapsizlarmi? Konditsioner. Konditsioner. Hamma joyda qana konditsioner ketaveradi. Mana bu tomonda ham konditsioner. Mana eshit kattaligini qaranglar mana. Balandligini qaranglar mana. Sizlar o'zlaringa parlament bir narsalar deb turib fake bum-bum odamlarni yig'ib olib turib, bum-bum vobshe aqli yo'q odamlarni yig'ib olib turib, ularga hamma sharoitlarni qilib berasizlar. Qalaqala shohidlar. Mercedeslarga chiqarib qo'ysalar o'sha oti nima? Qodirovga o'xshaganlardi. Xalq puliga. O'sha Qodirov o'sha pulni o'sha Mercedesni bir joyga olib qo'ying. Qan nima ko'rinmayaptimi? Ha, to'sib qoldi. Ha, mana. Ha, to'sib qoldi. Hozir. Mana maktabga haligi yozgi letniy programmalar bo'ladi. Bir narsa o'rganadi bepul. O'shanga bolalarini olib kelyapti odamlar. Hozir men davom ettiraman. Nima uchun bu narsani gapiryapman? O'sha parlamentni oq uylarga nima qilasizlar? Imitatsiya qilasizlar. Siyosatni ham imitatsiya qilasiz, hech qanaqa amalda emas. Shaklan. O'sha Mercedesingizda men xalqaro konferensiyalarga kelgan mehmonlarni olib yuramiz. Ha, demak O'zbekiston til markazi dunyoning inson tilini paydo bo'lishi bo'lgan. Mana odamlarni uyib pakana mana ko'ringlar, oddiy pakana bizda edi-qa, lekin maktablar juda ham baland. Mana qarang, derazasini solishtiringda qanaqa baland. Bu nafaqat public schoollar, o'sha musulmonlarning yoki juutlarning maktablari ham shunaqa baland bo'ladi. Chunki uning ichida 20 tadan odam o'qiydi, chamasi 25 ta. Biz masalan sovet davrida o'qiganimizda 30 tadan oshmasdi maktablarda. Hozir nechta ekan bilmayman o'sha sinflarda. Hozir undan kam bo'lmasa kerak, men eshitishim bo'yicha darsni ko'paytirgan dedi. Hozir men hozir darsga ketaman, boshqa maktabni ko'rsataman. Buni ko'rsatdim, mana ko'rsatdim, yana bir ko'rsatib qo'yay maktabni. Mana ko'rsatdim, mana buni uzoqlashtirib ko'rsating. Uzoqlashtirib ko'rsating. Mana uzoqlashtirib ko'rsating. Mana hamma joyda konditsionerlar, mana eshigini balandligini qaranglar mana. Odam turibdi mana qancha baland.
Mana mana etaj mana mana qancha baland. Mana deraza bilan odamni ko'ringlar. Mana deraza bilan mana odam birinchi etaj. Ya'ni do'stlarim. Bolalardan boshlanadi. Bolalarimiz aqlli bo'lish kerak. Bolalarimizni uyda qishda angrenni COsidan hali is gazidan zaharlanib, sizlar o'ylamanglar odam o'lmasa bo'ldi deb. Ko'pchilik o'lyapti. Har qishda nechtasi CO gazidan, ya'ni karbonat bir oksidi bor. CO. Ya'ni uglerod, uglerod oksidi, bir oksidi bor, ikki oksidi bor. CO2 bu karbonat angidrid gazi, bu inert gaz, o'sha gazovodada ichiladigan. U qanday kirsa, qanday shunday chiqib ketadi. Odam nafas olganda ham shu to'yingan o'sha karbonat angidrid chiqadi. Kislorod haligi uglerodga birikkanda yonib, yonish protsessi hodisa bo'ladi, xuddi ko'mir yonganda. O'sha energiya beramiz, harakatlarimiz ta'minlaydi, energiya bilan ta'minlaydi. U keyin chiqib ketadi, yana biz kislorod olamiz. Endi CO bo'lsa-chi, kislorod o'rniga CO ketadi, organizm uni O deb tashiydi miyaga, misol uchun organlarga. U kislorod berishni o'rniga kislorod oladi o'ziga. Natijada kislorodga to'yinmasdan organlar o'ladi, kletkalar o'ladi, hujayralar o'ladi. U odam o'lmagan taqdirda ham u paloumiya bo'ladi, ya'ni aqli kam nima bo'ladi u keyin, tushunarlimi? Fikrlamaydigan bo'lib qoladi. Mana gap qayerda? Mana bu yerda xira bo'lib qolib, toz tozalab yuboring. Tushunarlimi? Ya nimaga xira ko'rinyapti? Tushunmadim. Nimaga xira ko'rinyapti? Nega xira ko'rinyapti, do'stlarim? Aytinglar. Mana endi tiniq ko'rindi mana. Mayli, bu nimadanligini tushunmayapman hozircha. Demak, aqlsiz bo'ladi u bolalar. Yana maktabga borsa 40 talab bolani pastdak, shifti past bo'lgan binolarga qo'yasizlar. Bu yerda masalan konditsionerlar bor, chunki yozi bizda issiq bo'lmasa ham odamlar bolalar salqinda o'tirsin. Qishi sovuq bo'lmasa ham uzluksiz o'sha yozda ham, qishda ham 18 gradusdan 17 gradusdan 23 gradus, 22 gradusgacha oraliqda intervalda saqlaydi. Средний 19 gradusda ushlashadi. Qaranglarda endi. Bizda masalan derazani ochib bo'lmaydi. Masalan derazani ochsangiz qishda sovuq bo'lib ketadi, yozda jazirama tashqarida. Endi qarang. Uni ustiga, demak, derazani ochilmaydi. Uni ustiga klyonkalar bilan ham to'sib qo'yadi, men bilaman. Natija nima bo'ladi? Bolalarimizga havo yetishmaydi. Xuddi uyda haligi angrenni o'sha millatni dushmanlari ochiq aytaman, millatni qul qiladigan paloumiy qilmoqchi bo'lgan, ular juda yaxshi biladi. Vrachlar yo'qmi bizda? Meditsinani biladiganlar yo'qmi? O'sha CO gazidan qisman ko'p zaharlanib qolsa, ko'p doza olsa o'ladi. Turmaydi bir ular, organlari uxlab qoladi. Agar kam olsa, u aqlsiz bo'lib qoladi. Uyda CO gaz bilan pechkada haligi nimada zaharlanib kelgan, maktabda bolalar bilan zaharlanadi. Bolalardan nafas olgandan havo yo'q. Ko'rdinglarmi qanaqa? U o'qituvchilarga sharoit yo'q, keyin mana Qora Botir oyligini kamaytirish kerak deydi. Oyligini kamaytirish kerak deydi, nima bo'ladi keyin? Natijada odamlar uni Qora Botirga aylantiradi. Ataylab gapiriladi bu narsa. Keyin Qora Botirni hamma yomon ko'radimi? U ana nima? Oq Botirga aylanadi. Nima? Kusherbayev. Kusherbayev Oq Botir. Hammaga yoqadigan gaplarni gapiradi Alla Quluqqa o'xshab. Lekin amalda teskarisini qiladi. Alla Quluq odamlarni chalg'itib kanallashtiryapti. Odamlarning fikri va faoliyatini kanallashtiryapti. Nima ham? Kusherbayev ham. Endi lekin odamlarga chiroyli gapirgani uchun hamma o'shani ma'lum bir qism odam. Aslida hozir 99% odam Kusherbayevni ham ko'tiga tepibordi qo'shtirnoq ichida. Mana meni nimamni ko'ringlar postlarimda. Lekin odamlar kak butta ishonayotgandek qiladi. Endi aldayapti hozir o'zlarini, bosslarini aldayapti. Odamlar ishonayapti uni Oq Botirlikka, hali ham ishonayapti Kusherbayevga. Endi Kusherbayev Qora Botirni tanqid qilsin. Keyin hamma keyin nima tomonda, kim tomonda bo'ladi? Mana oddiy ana nima uylar. Demak, unda kim odamlar, xalq Kusherbayev tomon bo'ladi. Hech qachon oylilarni kamaytir degan, boshqa bir bema'ni gaplarni gapirgan Qodirov tomonda bo'lmaydi. Qodirovga qarshi
Oq Botirni qo'llaydi yana ham. Ko'ryapsizlarmi, kontrast qiladi-da. Oq Botir kimni qo'yapti? Mirziyoyevni aytyapti. Demak, hamma Mirziyoyevni saylash kerak. Unaqa qilish kerak emas. Unaqa qilish shart emas, do'stlarim. Mana men takliflarimni aytdim, strategiya bo'lish kerak. Strategiya bo'lmasa, u 1000 ta Oq Botir chiqib bunaqa axborot manipulyatsiya o'yinlarini o'ynasin, farqi yo'q. Men boshqa maktabni ko'rsatmoqchiman sizlarga. Mana yana bitta maktab. Mana yana maktab, u ham shunaqa boshqa maktab bu. Mana ko'ringlar endi bu maktabni. Bu ham xuddi shunaqa standartda qurilgan, mana. Mana hozir ko'rsataman sizlarga. Mana qaranglar, qanaqa baland. Mana hozir sizlarga ko'rsataman. Mana qarang, maktab balandligini qaranglar, deyizlar, hozir yaqiniga borib ko'rsataman. Bu oddiy narsa emas, bu bizga nima aloqasi bor? Juda ham aloqasi bor, chunki hamma narsa bolalardan boshlanadi, bolalarni fikrlashidan boshlanadi. Bolalikda bizni qul qiladi bizni bolalarimizni. Ular hech qachon ozod bo'lmaydi, tushunarlimi? U keyin katta bo'lganda o'sha kichkinaligida nima bobo Qunduz bobo, keyin Quddus bobo, hozir eshitayotgan o'sha Mirziyoyev va Saida nima? Mana bitta odam turibdi, qarang, odam mana hozir odamga nisbatan derazani solishtirasizlar kattaligiga. Mana odam turibdi, u odam turibdi. Odamga nisbatan necha barobar bo'yi u derazani? 5 barobar, 3 barobar kamida, 3-4 barobar. 2 qavat kamida binoni nimasi bor, balandligi bor. Ko'ryapsizlarmi, do'stlarim? Mana hozirlarga ko'rsataman. Mana bino, hamma joyda konditsioner, salqin, sovuq. Hozir masalan 27 gradus bo'lsa kerak. Bunaqa juda issiq bo'lmaydi New York dengizi bo'yi. Lekin baribir ham konditsionerlar bor, ichkarida issiq sovuqni qiladi. Albatta bayroq bor. Mana ko'ryapsizlarmi? Qanaqa baland. Mana odamga nisbatan solishtiringlar, mana bitta odam kelyapti. Derazalar balandligini ko'ringlar. Sizlar parlamentni aynan o'sha razmerda qilasizlar. O'shlanga Mercedes'da yuribsizlar, o'sha Qodirovlar. Jahon standartida imitatsiya qilasizlar. Nimaga bolalarimizga jahon standartidagi maktablar qurmaysizlar? Nimaga o'sha kvadrat metrgacha qancha kislorod bo'lishi kerak, o'shanga ahamiyat bermaysizlar? Va nimaga hamon Qunduz bobodan chiqqan odamlarni Quddus bobobini aldaysizlar? O Shahnoza soat haqida hozir gapiraman. Barnogul haqida gapirdim, Barnogul Sanqulova. Barnogul Sanqulova, agar siz olim bo'lganingizda mendan qochmasdingiz bloklar. Siz hamma joyda, hatto o'sha aktyorlarni, nimalarni, san'atkorlarni eslab deganiga chiqib olasiz, misol o'zingizni nima reklama qilib. Men doktorman, iqtisod fanlari doktorman, professorman demasdan, men mana anaqa ish qildim, mana dunyo bo'yicha meni qilgan yangilik mana undan iborat. Mana anaqa samara beradi. Ayting, chiqing, chiqa olmaysizlar. U diplomni prezident bir og'iz gapi bilan beraveradi. Uni nima Sardoboda ko'rdingizmi? Nimam yonib, nimam oqib ketdi dedi. Beringlar doktor dedi, doktorni berib yuborishdi. Tushunarlimi? U rasmiy narsalar hech kimga kerak emas hozir. Prezident ham biladi, olimlarni olim emasligini, tushunarlimi? Faqat ular, sizlar, ya'ni o'sha doktor, professor, akademiklar o'sha mavjud hukumatni propaganda qilish uchun keraksizlar xolos. Boshqa hech narsaga kerak emaslar, tushunarlimi? Mana haqiqiy olim chiqyapti. Bormi birontang psixologiya bo'yicha, iqtisodiyot bo'yicha, siyosatshunoslik bo'yicha, sotsiologiya bo'yicha va hokazo tilshunoslik bo'yicha bormi? Chiq mana menga akademiklar. Yo'q. Endi mana men aytyapmanki, men teskarisi edim, o'sha Sanqulovani teskarisi edim. Ya'ni odamlar meni yoqtirmasdi, o'qituvchilar ayniqsa. Chunki men bergan savollarim ular kutmagan. Ularda o'sha paytda cognitive dissonance hosil qilardi o'sha o'qituvchilarda. Endi qarangda, nima uchun bu narsani gapiryapman? Hozir sizlar o'rganayotgan fanlarni masalan fizikani 80% to'g'ri, 20% noto'g'ri. Unda ham alternativ energetika bor, nima bor, efir moddasi bor. Efir moddasini olib tashlagan 100 yil oldin, lekin efir so'zi qolgan. Efirda axborot programmasi deydi. Efir borligi, atrofimizni o'rab turgan narsa efir moddasi borligini o'shanda birinchi o'sha elementar jadvallarda ham bo'lgan, uni olib tashlashgan, chunki uni maqsadlari bor. Neftinol kartelda o'zini maqsadi bor. Boshqa bir hodisalar borki, fizikada ham 100% to'g'ri emas, lekin 80% har qalay to'g'ri. Demak,
fizikanın xüsusi holi bo'lgan ximiya, ya'ni valent elektronlar ahamiyatli bo'lgan qismi fizika. Bir kichkina qismi bu nima? Ximiya. Ximiyani tirik organizmlar bilan bog'liq qismi biologiya. Demak, u fizikanın davomi. Demak, u ham shu 80% to'g'ri. Demak, rost fizika uni asosiy fundament 80% to'g'ri bo'lsa, qolganlari ham 80% to'g'ri, undan ko'p bo'lmaydi to'g'riligi. Tushunarlimi? Chunki u uchun определяющий физика baribir. Fizikaga asoslanadi. Men aytdim-ku, masalan, sotsiologiyada biror muammoni tushunmasa, nimaga odamlar o'zini o'ldiryapti, yoshlar desa, tushunmaydi-da, uni biologlarga nima qiladi? Biologlar, ha, gormonlar o'zgarish bo'ladi, metabolizm o'zgaradi bu yoshda, 17, 16, 15 yoshda. Shunaqa shunaqa desa, nima uchun degan savolga ki u biologlar ham javob bera olmaydi. Ki u ximiklarga nima qiladi? Qanaqa reaksiya bo'ladi? Xo'sh, gormon ishlab chiqsa nima bo'pti? U reaksiya nimaga olib keladi? Ular keyin dalcha tushuntiradi. Dalcha ximiklar tushuntira olmagandan keyin u fizikaga keladi. Oxir oqibat fizikaga keladi. Fizika ham nima bu? Hodisani tushuntiradi, lekin nima uchun degan savolga oxir oqibat fizika ham tushunmaydi. Masalan, biz nimaga yaralganmiz, nima uchun o'lamiz, nima uchun olam yaralgan degan savolga umuman dunyoviy fanlar javob bermaydi. Faqat dini dunyo qarash javob beradi. Ya'ni biz yaratgan tomondan deydi, bir og'iz gapini ham tushuntirib qo'yadi, lekin dunyoviy olimlar bu savolga javob bera olmaydi. Tushunarlimi gap qayerda? Ya'ni hamma narsaning savoli bor, obyekt isledovaniyasi bor, ya'ni tadqiqot obyekti bor. Qisqasi, men maktab davrida ham hozir o'ylayman, ilmiy ish bilan shug'ullangan ekanman. Masalan, o'sha o'ris daraxti, nimaga o'ris daraxt deganini o'ris daraxti millati yo o'rislar olib kelganmikan degan savollar bo'lgandan keyin u ichi pok degani o'ris is ichidan ö bo'lgan, ya'ni qulagan, ya'ni biznikilar ham, ana vengerlar ham, hamma turkiy xalqlar ruslarni rus demaydi, o'ris deydi, ö degani pasaygan degani r o'shani amalga oshi is ichidan, ya'ni ularni rahbarlari sotilgan yevropaliklarga misol uchunda. Masalan, shunaqa turklarga qarshi olim turkiylar bilan birga bo'lgan u sivilizatsiya. Buni nima o'ris degan so'z nimaligini men keyin tushundim. Yoki bo'lmasam sotsial tadqiqotlar qilgan ekanman. O'sha meni hozir davom ettiraman. Meni qalampirga chiqargandan keyin nima qilganman? Uni haligi postoyanno haligi qalampirga chiqadigan o'zlarini nimalari bo'lardi? Haligi nomenklaturasi bo'lardi. Tanqid bo'lardi, u bolalarga ta'sir qilmagan, bez bo'lib ketgan. Ular galstuk ham taqmaydi, ishtonida kelaveradi, kech qolaveradi. Men ham birinchi marta qo'ydi, endi menga o'xshaganlar kamdan kam nima bo'ladi? Men ham o'sha gormonlar o'zgarishi bo'lgan o'smir bo'lganman. Quloq qolgan bo'lsam kerak-da. Kech qoldi deb yozganda keyin haligi mendan bir yosh kattaga dejurniy qiz aytdi, "Yo, yozmayman, sizni bilaman. Bir marta kech qoldi, sizni yozmayman" dedi. Lekin yozib qo'ydi, plan bajarilmagan shaklida. Keyin qalampirga chiqib qopman. Shunday qalampirni dushanba kuni qo'yish bilan shanba kuni chizishadi, bilaman, dushanba kuni qo'yadi. Shunday chiqdimda haligi o'zimni rasmimda meni familiyam yozilgan joyda emas, boshqa burchagini shunday yirtib qo'ydim. Hech kim qaramay turgan. Mana qayerga ko'ryapsizlarmi? Keyin uni olib tashladi. Yirtiq devori gazeta turmaydi-ku, kleylar, shmeydi ham boshqa. Shunday yirtib olib qo'ydim. U yirtilgan joyi yo'q ham. Lekin meni familiyam turibdi. Hech kim tegmagan ham, yirtmadim ham. Shunday o'zlari olib qo'ydi. Nima uchun bunaqa qildim? Chunki men o'zimnikini yirtsam, kim qilganini bilib qolardi. Tushunarlimi? U postoyanno o'sha nomenklaturani yirtib qo'ydi, unga farqi yo'q. Yirtding, nimaga yirtmading demaydi. Unga ishonmaydi ham, chunki har doim qahramon u, qora qahramon o'sha nimaga o'xshab, Qodirovga o'xshagan. Unga farqi yo'q. Ya'ni u osadimi, uni nomi chiqadimi, chiqmaydimi? Lekin menga farq bor. Men o'shani birovni joyini boshqa burchakda chizdim. Meni rasmim, familiyam bor burchakda emas, boshqasini qildim, lekin olib tashladi. Lekin hech kim shuni bilmadi, qaranglar-da. Ya'ni jamiyat shunaqa, misol uchun birovni o'rniga birov hatto otilib ketishi mumkin. Tushunarlimi? Aqlli odamlar o'zlarini saqlab qolishi mumkin. Gap qayerda, mana ko'ryapsizlarmi? Ya'ni jamiyat hech qachon to'g'ri emas. To'g'ri emasligining sababi jamiyatda doim rulit qilganlar aqlli odamlar emas. Ular tashqaridan qo'yilgan, ustanovit qilingan, davayte usta degan so'zni olaylik. Usta degani, masalan, biz bilamiz, o'zbekcha deymiz usta. Masalan, uylarni quradi, mana shu uylarni qurgan ustalar quradi deysa, usta ustanovit qiladi. Usta degani u pastku, suv pastga tushadi. S-dan. Us bo'lsa pastda bo'ladi. Ta vertikalku daraxt tikka turadi-ku, o'sha holat. Vertikal holatini tikka qiladigan, o'rnatadigan usta bo'ladi. O'shaning uchun ustanovlivit, ustanovka deydi. Tushunarlimi o'rschada? Yoki
asta desa to'xtash bo'lsa, asta deb sekinlashki, to'xtashku, astanovitis muziku dedi-ku. Прошу вас, я с другой тасуй, девушка моя, dedim-ku. O'shanda yoki mashinani astanovitis, ostanovi, ostanovi mashinu dedi, avtobusa dedi-ku. O'shanda astanovis, ostanovka, asta asta bir, yoki usta, ustanovka, hammasi bir. Bo'lmagan gap har xil bu. Xuddi har xil lahchalarga o'xshagan gap. Xorazm lahcha bu o'zi. U har xil tillar yo'q do'stlarim. Dalsi davom ettiramiz. Qisqasi, ya'ni o'rnatilgan tartiblarni tashqaridanmi, o'sha nima, o'sha kommunistlar o'rnatilgan tartibni Morozovlarni maqtaganlar birinchi o'rin bo'lgan, shuna Sanaqulovlar bo'lgan. Hozir Sanaqulovlar chiroyli nima qilib, o'zini nima qilib, biz reprezentativ qilib, men Feruzaman desa hamma qaraydi-da keyin. Tushunarlim? Gap unda emas, Feruzasiga nima bo'lsa bo'lsin. Qani o'sha Feruza? Qani o'shani videosi? Nima bo'lgan? Hech kim bilmaydi. Nima Saida Shavkatovna aytdi, bo'ldi endi. Shohira Hamro orqasidan aytdi. Shohira Hamro meni nima qilaman degan, tarix kanaliga olib chiqaman degan 1 yildan oshib ketdi. U ham olib chiqmadi. Yana bittasi bor edi, o'sha tarix kanal. Nima? Ismlari esimga kelsa aytaman. U ham ayol kishi. U ham tarix kanali. Meni hatto yozishmalari ham turibdi. Albatta olib chiqaman. Albatta va'da berishaverar. Yo'q, qo'rqishadi. Chunki sizlar mustaqil emaslar. Sizlar korrupsionerlarning xizmatini qilasizlar hammalaring. Diktat qiladigan odam, ya'ni usta bu korrupsionerlar. Korrupsionerlarni nimalar xo'jalari tashqarida. Xo'jalarini buyrug'ini hozir tushunmayapti. Ya'ni agar mana bitiruvchilar rasmini olib qo'yibdi, qaranglar-da mana, bu yil bitiruvchilar rasmini. Mana. Mana. Menimcha bu mana tabriklayapti, kimlar bitirdi. Bu qanaqa school ekan? Public schoolmi yo high schoolmi? Public school 180 ekan, hozir aytaman. Menimcha haligi elementar degani bor, ya'ni boshlang'ich maktab bor, keyin nima bor, o'rta sinf bor va undan keyin mana klass 21 bitirganlar mana, ko'ryapsizlarmi? Har xil millatlar, Karis, Paris, har xil nimalar. Qaranglar, qoralar ko'rinmaydi. Qarang, juda ham qiziq. Karislar ko'p ekan bu yerda. Karis basharlar. O'zbeklar ham bo'lsa kerak bu yerda. Mana ispaniyollar ko'proq. Juda ham qiziq. Nima demoqchi edim? Ha, mana bu yerda yozib qo'yibdi. Bu yozgi maktablar ham, yozgi nimalar ham bo'lar ekan. Yozgi anaqa. Yozgi kurslar, bir narsalar bo'ladi. Balki shular haqida. Menimcha bu yerda bu bitiruvchilar bo'lsa kerak. O'rta sinflar, high schoolga o'tganlar bo'lsa kerak, yoki elementarni bitirganlar bo'lsa kerak. Точно bilmadim, lekin tabriklab yozibdi. Kim bilsa yozinglar. Chunki men shunaqa maktablarda perevodchilik qilganman, bilaman. Science bo'yicha tarjimon bo'lardim. İçidagi sharoitlar bizga umuman taqqolchilab bo'lmaydi. Bitta sinfining o'zini mablag'i shu bitta maktabga ketgan mablag' ketsa kerak. Shunaqa baquvvat hamma narsalar yetarli sharoitlar, tushunarlimi? Eng sifatli narsalar qilinadi. Endi aytaparman, bitta perevodchiga bitta bola uchun 140 dollar tarjimonga qo'shimcha berardi. Menga o'sha payt hozir mosh 200 dollar bo'lib qolgandi. Bitta bolaga, o'sha bitta faniga, qolgan fanlarni ham qo'yavering. Nima uchun tepa bu yerda? Demak, adolat bo'lish kerak. Ya'ni adolat deganiki, adolat deganiki o'sha bola tilni bilmaganligi uchun, endi green kartasi bilan ota-onasidan kelganligi uchun past ball olmasligi kerak. Unga kerak bo'lsa tarjimon nima qilib berish kerak? Yozgi maktab masalan bolalarni olib kelyapti. Letni anaqa qanaqadir programmalar bo'ladi. Qisqasi Men ko'proq nima qilaman? Reallikka qaraqadir qilib, soxtalikdan kechaylik. O'shancha aytaman, birinchi o'rinda biz soxtalikdan kechishimiz kerak. Soxta partiyalar kerakmi bizga? Soxta qahramonlar, oq botir, qora botirlar kerakmi? Masalan, men o'sha 300 nechta 50likdami odam hammasi bitta yoqadan boshqarib tepib tashadi. Qodirovni ham, Kusherbayevni ham. Demak, bu axborot mafiyasini shunchaki odamlarning ko'ziga shu qahramon qilyapti. Hech kim xohlamaydi ularni, tushunarlimi? Endi hozir men Feruzaman nimaga kerak? U men yozdim mana nimaga, Shahnoza Soatovani nimasiga, profiliga kirib turib, bu nima farqi bor o'sha men ta'limni qo'llayman degan challenge dan kulgiroqmi boshqasi? Siz
nima qiling, o'ylab gapiring. Biz o'shanda profillarimizga hattoki rasmlar qo'yib, men ta'limni qo'llayman deb ko'targanmiz deydi. Aynan shu narsa kerak emas. O'sha paytda men tanqid qilib chiqqanman. Men ta'limni qo'llayman degan narsa kimga kerak u narsa? Men faoliyatni qo'llayman deng, hamma faoliyatim. Nima farqi bor? U jallod faoliyatini qo'llaysizmi yoki bo'lmasa quruvchini faoliyatini qo'llaysizmi? Ta'limni qo'llayman degani qanaqa ta'limdi? O'sha 40 ta 50 ta odamni 40 ta odamni past maktablarga tiqib olib turib, qishda muzlatib, yozda dimiqtirib, hali palovum yiqiladigan, havo yetishmaydigan sinflarda o'qitishni ta'limni qo'llaysizmi? Yoki bo'lmasa men 21 yildan beri jar solib biz bolalarimizni bepul yagona uzluksiz ta'lim sistemasi bo'lsin, shunda hamma dunyo standartlarini tarjima qilaylik. O'sha bo'yicha masalan o'sha bakalavr bo'lar, master bo'ladimi, kredit moduli bo'yicha soati hajmi ham shunaqa bo'lsin, i o'quv programmalari ham shunaqa bo'lsin, masalan biologiyami u yoki biznes bo'ladimi yoki bo'lmasa IT bo'ladimi, shundaycha olaylik va shundaycha tadbiq qilaylik deb 21 yildan aytib ketibman, uni bepul o'zbekchalashtirib qo'yib qo'yaylik, hamma bepul o'qib bakalavr master bo'laversin. Chunki biz moddiy resurslarni qayta ishlab dunyo bozorini egallay olmaymiz, allaqachon egallangan, biz materikni o'rtasidamiz, ikkita chegarani bosib o'tish kerak, hech qachon raqobatbardosh bo'la olmaymiz. Unga har doim ishlash kerak, mablag' kerak. Biz lekin bolalarimizni diplomlik qo'ysak, o'sha ishidan ajralmagan holda o'sha gastrobayterlar pul jo'natishi 5-6 barobar ko'payadi. Odamga o'xshab yashaydi dedim. Oilasi yag'dan buyog'dan emas, ular keyin yaxshi ishga joylashgandan keyin turmush sharoiti ham yaxshilanadi, o'zidan O'zbekistonga jo'natgan pullar o'shani ham xohlashmaydi. Bu Toshqulov bunaqa narsani jo'na. O'shani qo'llaymiz, Mahmudjon Kuchqarovni loyihasini qo'llaymiz desangiz Shahnoza, ha bu betta jurnalist bor ekan deymiz. Siz faqat shakl mana tishingizni ko'rsatib, prichoskangizni ko'rsatib, nima o'zingizni PR qilganingizni ko'rsatish shart emas. Siz real loyiha bilan chiqing. U Saida tushunmaydi, Saida Mirziyoyeva tushunmaydi. Men o'sha Saida Mirziyoyevani qo'llaganman. Odamlar nepotizm deb 1 yil oldin olib chiqqanda, endi Saidaga qarshi yozganda nima bo'pti dedim. Agar xalqqa, vatanga, mamlakatga foydali ish qilsa qilaversin deganman. Mana o'sha nima Trump qizi nima Ivanka yuribdi, hech kim gapirmaydi. Yoki bo'lmasam Bushni otasi, bolasi prezident bo'ldi. Yoki bo'lmasam Bill Clinton prezident bo'ldi, uni gos sekretari bir narsa, ana nima bo'ldi? Nima Clintonning xotini kim? O'shada ish qilib. Hammasi u nima haligi ham PR-ida, haligi boshqa Monika Levinsky bilan yurib nima qilib qo'ygan, bu bo'lmaganga o'sha paytda Yevropada eslaringda bo'lsa massaviy qatl qilgan musulmonlar nimada Yugoslaviya chegarasi qaysi nima Albaniya albanlarmi, o'shanda ataylab chalg'itish uchun qilingan bu narsa. O'shandan keyin o'sha narsa bo'lishi kerak edi, o'shanda narsa bo'lgandan keyin shartta shuni bahona qilib o'zlari keyin bomba tashlab bir narsalar qilish kerak edi. Boshlanishi bo'lgan hammasi bu. Gap unda emas. Demak dunyoda bor bu nepotizm emasmi, u agar xalqqa foydali bo'lsa qilaversin. Tushunarlimi? Xalqqa foydali bo'lsa qilaversin. Lekin hozirgi qilgan ishlari menga ma'qul emas, chunki men o'ziga ham murojaat qildim. U axborot bilan bog'liq PR markazini rahbarimi bir narsasi, keyin axborot agentligida o'sha Allamjonov o'rinbosarim bir narsa bu biladi. Meni chiqishlarimni minglab odamlar ko'ryapti, meni loyihalarimda bexabar deb ayta olmaysiz. Demak bu inkor bo'lmaydigan o'zbekistonliklar turmush darajasida 1 yilda Rossiya darajasiga, 5 yilda Yevropa darajasiga chiqadigan u yaponlarnikidan ham zo'r. U haligi nimani misol keltirishadi, ana nima Malayziyani narag'i bor-ku, Filippin emas, Malayziya emas, kim o'sha yerda ish qilib ularnikidan ham biz uchun eng ma'qul bo'lgan, aynan O'zbekiston uchun, Markaziy Osiyo uchun butun to'g'ri yagona iqtisodiy rivojlanish loyihasini, ma'naviy rivojlanish loyihasini men asosladim. Lekin buni ko'rmaslikka oladi. U men Feruzaman deydi. Una bo'lsa ana 5ta erkak zo'rlagan andijonlik ham xuddi shunaqa edi. Men sirozi chiqdim o'sha kuni ertasiga, bu yolg'on axborot mafiyasini iflos nimasi loyihasi, shu bilan odamlarni chalg'itish, dunyoga nima qilyapsizlar, dunyoga o'zbeklarni shunaqa yovvoyi 5ta erkak bo'lib nima kelinchakni zo'rlaydi deb, hozir 21-asrda haligi
Afrikalik odamni go'shtini yeydigan dunyoga tarqalib ketgani xuddi shuna qilib qilyapsanlar dedim. Aziza Umarovani olib chiqdim. Sen nimaga radikal deysan? Biz o'zbeklar, ya'ni turkiy xalq hech qachon radikal bo'lmagan. U Talibonlar noto'g'ri nimani gapi ham Kamoliddin Robbiyev gapi ham. U unaqa emas. Turkiylar, turkiy bo'lganligimiz uchun biz radikal bo'lmaganmiz. Chunki mana Turkiyadagi yetakchi partiya islomiy bo'lsa ham baribir ular demokratikroq bizga nisbatan hattoki. Ya'ni hamma dinlar bizdan kelib chiqqan, hamma payg'ambarlar turkiylar. Bu shu narsani tushuntiryotibman. Bu yangi payg'ambardan keyin biznikilar, o'zimizkilar arablashgan forsizm, o'rislashgan forsizm orqali bizni shunaqa ahvolga olib keldi. Endi yana radikal deyapti. Ularni tanqid chiqdim. Haqiqatan o'sha 5 ta zo'rlangan qayqa ketdi. Agar o'sha real bo'lsa, men o'sha zo'rlangan kelinchakman deb chiqmaysanmi hammang? O Shahnoza, nima Saida, nima oti nima, Hamro, yana kim bor u yerda? Nima Barnogul, men o'sha zo'rlangan kelinchakman. Sen 5 kishi zo'rlab ham meni niyatimga erisha olmaysan deb chiqmaysanmi? Undan ham jarangli bu rezonans bo'lgan edi-ku. Bosh qancha rezonans ham bo'lmadi, hech kim ko'rmadi ham. Qayerda nimaligini bilgan ham yo'q. Birpasda bir narsa bo'ldi, bo'lmadi, olib tashlandi deydi. Men Feruzaman. Sen meni og'zimni xuddi bir qanaqadir bir u axborot kompaniyasidan ham, mafiyasidan ham kuchliroq kompaniya borki, ular o'sha jurnalistlarni og'zini yopadigan. Hamma o'sha qalampiram, o'sha Allaqulovni yonida o'g'irlab ketdi degani hammasi fake, yolg'on. Ya'ni xalqni boshqarish uchun Allaqulovni o'zi yolg'on. Loyiha u, soqqa sanayapti Amerikadagi uni loyihachisi. Tushunarlimi? U Saidani ham bunga qo'shib oldi. Endi Saidani bir bola qilib qo'shinglar shu nima loyihaga, keyin hammasiga qo'ya. Hammasi shu jurnalistlar, yoki olimalar, yolg'on olimalar, yolg'on jurnalistlar. Hammasi men Feruzaman. Bu g'irt nimalik-ku, xalq puliga xalqni yana miyasini zombi qilishda davom ettirish. Tushunarlimi do'stlarim? Endi men sizlarga real loyihani taklif qildim. O'shani Saida Shavkatovnaga yetkizinglar. Millionlarni o'qitish, ona Toshqulovani Toshqulov qo'lida hech qanaqa menimcha nima yo'q shekilli. Ta'limni qo'llayman deganda men tanqid chiqqandim. Ah, povurlar chiqsin, men cho'mishini qo'llayman deb. Hammasi cho'mishni olsin bo'yniga. Profillarga cho'mishni qilsin, chunki ovqat ta'limdan ham ko'ra birlamchi-ku, ovqat yemasa odam o'rganmaydi. Men ovqatni qo'llayman yoki bo'lmasa men cho'mishini qo'llayman deb chiqsin. Shunaqa ham bema'ni PR bo'ladimi? Chunki men u ta'limni qo'llayman deb nima uchun olib chiqqanini bilaman. Keyin dunyoni ko'z oldiga O'zbekistonda nima odamlar piket qilyaptikan, mana plakatlarimdan chiqyaptikan degan nima, masalan O'zbekiston desa bunday chiqadi-ku, rasmlar chiqadi. U hamma uni doskanalni uni perevod qilib, men ta'limni qo'llayman nimaligini bilib, kimga qarshi, nima uchunligini biroq surishtirib o'tmaydi. Ha, demak demokratiya bor ekan degan. Shuning uchun qilgan. Chunki boshqa luboy bitta loyihani qilsa, haqiqiy loyihani qilsa, odamlar unga ergashib ketib qolishi mumkin. Masalan, meni real loyihalarimda aytsa, odamlar ishonadi, qaytadi. Nima uchun odamlarda hozir ikkilanuvchanlik va ishonchsizlik? Chunki Allaqulovga o'xshaganlarga ishonyapti, ular adashtiryapti. Demak, hech qachon amalga oshmaydi deb o'ylar. Amalga oshadi, do'stlar. Mana matematik olimni loyihasi 2x2 mana shu ma'naviy yo'nalishda, iqtisodiy yo'nalishda strategiyani men taklif qildim. Shuni nima qilsalar, bolalaring baxtli. Bizda haqiqatda inqilob ham bo'lmaydi. Chunki bolalar pul nima bilan, bilim olish bilan band bo'ladi, nima armoni bo'lmaydi, ota-onalar ham xursand, ish bilan ta'minlanadi o'sha borgan yerida ham. Turkiylikni birlashtirmasak bo'lmaydi, chunki ertaga hamma qizlarimiz hozirgi tug'ilgan qizchalar ham xitoyliklar uchun tug'ilyapti. Chunki hozir 5 yil bo'ldi xolos u haligi bitta bolalikdan kechganiga. Hozir endi yana qizlarim bilan bolalar deyarli teng tug'ilayotgan bo'lishi mumkin. Hozirgi xitoyliklarni 5 yoshidan 30 yoshigacha dominirovat qiladi erkaklar. Juda ham katta protsentda, u statistikani yashirar. Chunki bitta bola qolish kerak bo'lgandan keyin qiz bola bo'lsa oldirib tashlayvergan. Kuniga 30 mingtadan abort bo'lgan o'sha paytda. Statistika bor kuniga. Ya'ni hozir o'sha kuniga 30 mingtadan nimalar yetishmaydi. Qizlar kuniga 30 mingtadan jo'natish kerak bo'ladi, misol uchun. O'sha yiliga bo'lganda, endi bir necha yilda davomida qancha bo'lib ketgan. Ko'ryapsiz, kuniga 30 mingtadan. Demoqchimanki, ya'ni paglashat qilib yuboradi hamma Markaziy Osiyoni hozir tug'ilgan qizlari ham o'zidan 5 yosh katta bolalarga tegadi-ku baribir. 30 yoshigacha hammasi ayol qizlar yetishmaydi. Ya'ni do'stlarim,
halk sıfatı deyem uşu yol bulup getirdi bu Merkezi Asya halkları. Uşu hazır uşa Uygurlar kızlarını mecburlap Kıtay'da o nergi çekkesi, garbi, şarkı inimelerine, şaharlarına cönet yaptı, üyeleni yaptı, eğer otanası narazı olsa kamap koyu yaptı. Mene gap kayırdı dostlarım. Yine bir tanesi, ben ne kadar bulayım, birinci oranda Türkiye ile birleş. Yine karayın, Amerika onla beraber, yüzle beraber kudretli memleket. Onlar da uçraşıyorlar, ona kadar PR bulmaydı misal için. Çünkü onlar hesap, pulu hesap kitap kılınken de bu bollardı. Gel normal bilim veriydi, mektepler kuruşardı, ona kasap kuruşmaydı. Mesela uçraşıyorlar, katta katta kudretli devletlerde uçraşıyorlar. Mesela Mirziyaya bağırdı, ötken sefer Tacikistan'a bağırdı. Kanaka oyuncuları, ministerler aşırıla etti Ali Gündem'e. Azad Bek bir nesiler, ministre, vazir, medeniyet vazirleri şu derecede bütün halkını ayakta tutup oynadı. Netice ne mi? Türkistan'da birliğini devam ettiriş gerek. Ben ne mi geç yapar? Ne mi? Matematik model Karimov'da trik diye yaptı. Hazır ki Mirziyoyev'de şu koşturma açıda ölgen diye yaptı. İki yıl birinci, iki yıl prezidentlik kılıp öldü diye yaptı. Sebabı bu real nimelerge karab, neticelerge karaptırıp deduktif kulağı sakladı. Karimov'da ne için trik diye yaptı? Çünkü ben aldığım kırgan, kırgızgan şartlar Merkezi Asya'da hanlık, sultanlık nümayesi dediler. Bu prezident ötken ötse, hatta özünün atası bu seyem, özünün family, aile azası bu seyem, onun oranında özünün mahkurasını tüzeldi. Şuna kapıp geyen ki orada. Degenim ki bu heykelleri öldü degenden ki kurulu yaptı, heykelleri koyulu yaptı, onun namı kurtarılı yaptı desem, o trik dedi. O trik böyle şey yapmıyor ki, ben sporlaşmayayım ben ki matematik mi değil mi? Ama mesela için garip indi demokratik ötesen, bu rivojlanmaslik formulası demontaj bo'ldi degan bo'lsa, bu Karimov uni qila olmagan, qo'lidan kelishiga ishonmagan. U prinsipini o'zgartirish ham u sharmandalik, o'lib qutulgan bo'lishi mumkin qo'shtirnoq ichida. Yo'q, haqiqatan o'ldirishgan bo'lishi mumkin. Men bilmayman. Yoki nima shaklan o'lib o'zi qayerdadir Izroildami yo Toshkentda o'zidami? O'sha saroylariga ham yangi prezident kirmadi-ku. Yasha yurgan bo'lishi mumkin. Gulnonani yoshlar qayerdan ko'rib o'tiribsizlar? U qamoqda deb. U ham qamoqda bo'lmasligi uchun pullarini hali ham ishlatayotgan bo'lishi mumkin. Bo'lmasa hech qachon uni haykallari Moskvalargacha qilinmaydi bu yerda. O'lgan odam bo'lsa, tem bo'lib bir diktator, dunyo diktator deb tanaga tanolgan odam bo'lsa. Bu yerda boshqa gap bor. Matematik modelni gapida jon bor. Hayyo matematik gapida jon bor. Yesenin Oripovda bemaza qon bor. Şeriatını uluğlap halkıya küyüngen vahidif erkin bolgan yolu da şan var dedim ki. Yani ötken prezidentler diyem o şair buladığımı ben dünyaya halka tark atılgan tanilgan adamlardı kılgan işlerin neticesini biz daim baha verişimiz gerek. Halk baha vermese, onda hazırgı rehberler, hazırgı prezidentlerden mesuliyet bulmaydı. Çünelim. Mene, Kerim Efem, oğurlardı, oğurlardı, adamlardı, kırdı, kamadı, en yaşlardı ki, ahırda öldüm deyip durup, yaşırdı, yaşa yürüp de Argentina'da mı, İzrail'da mı, Avrupa'da mı, de bu ile şahı. Halk biliş gerek bunu, sürüştürüş gerek. En muhamın biz Türkistan'da birleştirişimiz gerek. Ekologiyanı yaşlaşmamız gerek. Yani, radyaktif çıkındılar, ben havatırım var, bir karga havatı bulmadım bu, Putin bilen nima Mirziyoyev bir daniga o'zicha haligi osmondan tarasha tushgandek bir daniga AES quramiz deb hech kim bilan maslahatlashmay boshqa qilmasdan. Ochdi men сразу matematik model aytdiki, yo bular radioaktiv odxotlarni Yevropadan Rossiyaga kelgan radioaktiv odxotlarni O'zbekistonga surmoqchi. Chunki agar atom elektrostansiyasi qurilyapti degan loyiha bor, shunaqa ishlar ketyapti desa, demak uranlarda ayak alış, bir yaka op geliş, atkodlarda alış, op çıkış, op giriş. Şişkanaka bir nima bu meydi? Galat tüyül meydi, nima kımaydı? Aks halda şişlerden şişlerse yok, eğer atkodlarda op geçse halkara derecedeki skandal. Yani cancel kurtarılış mümkün. Degen nima bu ama şu Germaniya'dan kayırlardaki, nima ki Rusya'nın teritoriyası katta. Rusya özün teritoriyası katta bu seyem bombalarda Kazakistan'da sınagen. Asosan 90% ortig'ini minglab 2000 ga yaqin bombani Qozog'istonda sinagan. Xitoy bir necha yuzlab bombasini eng sharqiy o'sha Uyg'urlarga yaqin joyda sinagan. Tushunarlimi? Ya'ni o'sha eng yomon nimalar kimyoviy biologik qurollar ombori Orol dengizini ichidagi Orolchida bo'lgan. Va hokazo, ya'ni
Biz Özbek nimasiga eng negatif narsalar toplanar organ o'shancha Rashid davrida ham million plan olib odamlar üstüge dori sepib odamlarni o'zi nimjon, oq qon, sariq qilishiga mana shu Rashid deb. Uni ham birov gapirmaydi, tushunarlimi? Oxirida nima bo'ldi? It o'limini topdi. Bu yerda davleniya infarkt bo'lib ketdi. Tushunarlimi? O'shaning uchun любой prezident bo'ladi, Turkistonni birlashtiringlar, xon sultonliklar bilan sizlar ham xalqni yo'qotasizlar, ham o'zlaringni, kelajaklaringni yo'qotasizlar. Nomlaring ham qolmaydi. Eng ashaddiy, eng noto'g'ri, eng tupoy prezidentlar bo'lib qolasizlar, xon sultonlar. Agar hozir shu imkoniyatni tarixda o'sha g'arb bermagan rivojlanmaslik formulasi yo sog'in sigir operatsiyasi bo'lgan markaz sobiq sovetlar hammasi Yaponiyani teskarisini aytdim. Urushdan vayron bo'lgan toshloq, lekin ularga rivojlanish formulasi o'shancha 30 yilda ular tapqa chiqib ketdi. Biz 30 yilda batimda turibmiz. Yana ham tushib ketyapmiz. Ya'ni do'stlarim, sizlar xon sultonlar nima yetmaydi? O'sha Tojikistonda butun Tojikiston xalqini oyoqqa tutib, o'yinga chiqib ministrlar ashlaydi. Mana Amerikani qudratli ishlarni qiladi xalqi uchun, biroq bilmaydi ham nima qilganligini uchrashuvlarini. Sizlar unaqa shov-shuv nimadan, PR'dan prezidentlar ham qaytish kerak. Uni oilasi, o'sha PR markazlari ham qaytish kerak. U televideniyalar ham, shoirlar ham, yolg'on olimlar ham qaytish kerak. Haqiqiy olimni taklifini olinglar. Men o'zim uchun, o'zimni shon-shuhratim uchun, pulim uchun, yoki bo'lmasam bir qanaqadir bir lavozim uchun emas, men xalqim uchun aytyapman. Tushunarlimi? Men agar hayotimni to'g'rilamoqchi bo'lsam, o'zim uchun bo'lsa, men aytyapmanki, men aytaman, men juda ham yomon jamiyatni hech narsa bittasi yo'q, sizga choy ham tegmaganga o'xshaganligi bilinib turibdi. Ya'ni siz muvaffaqiyatsiz bo'lgansiz deb. Bo'lmaganga men 31 yoshida spetskafedrani kafedra mudiri edim, ilmiy darajaga ega edim. O'sha rektorlar meni juda ham xursand qilar, hurmat qilardi, meni gapimga quloq solardi. Men hatto Amerika kelayotganda meni TATU'nun filiali ochilayotgan edi, o'shanga direktor qilmoqchi bo'lgan. TATU'nun filialiga 35 yoshimda. Xohlamaganman. Nimaga? U TATU'nun filialiga direktor bo'lgandan ko'ra butun O'zbekistonda ta'lim tizimini nima qilish kerakligi haqida ilmiy ishlar qilganim ma'qulroq. Yoki bo'lmasam o'sha dunyoga tanilgan ishlarimni davom ettirib, любой o'sha Silicon Valley NASA'da ishlashim mumkin. O'sha paytda NASA doim menga xatlar, nimalar yuborardi, predlojeniyalar. Lekin men nima qilmadim, chunki dunyo, insoniyat texnologiya 100 yillab oshib ketgan jamiyatni o'rganish orqada qolib ketgan. O'shaning uchun men nimaga ham do'sib nima do'sib men bilan do'st bo'lgan Qobil do'sibga ham aytdim. Siz sotsiologiyada o'qiyotgan bo'lsangiz, siz ilmiy ish qilaman desangiz, sotsial tadqiqotlar qiling. O'zi tadqiqot emas, o'zi sotsial so'rovnomalar. Masalan, men qildim-ku, ana partiyalar haqida qildim. Hamma negativ oldi 100%. 350 ta odam bir yoq odam bosh chiqarib tepib tashladi. O'sha Kusherbayevdan ham yolg'on. Kusherbayev reytingi ham yolg'on, hammasi yolg'on. Xalq alda olmaysizlar bundan keyin. Unga pul ham sarflab o'tirmanglar. O axborot mafiyasi, o allamjonim. Ana nimani yoshlar agentligini nima misol keltirdim. Yoshlar agentligini ishidan qoniqasizlarmi dedim. O'sha paytda haligi Cho'liyevaga chixol berishganda Sharmanda nimalar. Sizlar nafaqat yoshlarni, o'sha sportsmenlarni, ya'ni yutuqqa ega bo'lgan g'oliblarni sovrinini o'g'irlarlar, balkim ularning orzularini, ularning adolatga bo'lgan ishonchini o'g'irladilaring dedim. Tushunarlim, prezident aytgan adolat. Yoshlarni shuni aqsalang ishonarimmi? Prezident bag'dan ishursa, adolat, xalq rozi qidursa, bu toshqurlar hech narsa qilmasa, yoki yoshlar bilan ishlash agentligi hech narsa qilmasa, chixol bersa ham indamasdan eshitib turaversa, hech narsa bo'lmagandek. Bu oddiy holat emas, bu bolalarimizni orzularini, adolatga bo'lgan ishonchini o'g'irlashdi ular. Nimaga indamadi? Mani ham men so'rovnoma qildim, hamma nol qo'yib tashladi. Ana nimani ham уже nol qo'yadi, уже hammasi kommentariyalar aniq. Oti nima? Antikorrupsiya. Xalqni peshonasiga nimani yopishtirdi? Xalq korrupsioner. Chunki doktorlar, medsestralar xalq, o'qituvchilar, bog'cha tarbiyachilar xalq, boshqa ish yo'q. Demak, mana shu eko soha korrupsiyalangan dedi va o'zining xo'jayinlarini milliardlar tashqariga olib chiqib bo'lgan villalar olgan xo'jayinlar haqida gapirmadi ham. Ya'ni buni ham ochib tashladim. Ya'ni u agentstvani ham birov uni bir tinga olmaydi. Men bir yil oldin aytganman, bu dunyo
axborot mafiyasi monopoliyasi bilan o'sha Ozodlik, Amerika ovozi, boshqa-boshqalar bilan mahalliy, lokal axborot mafiyasi simbiozik birlashdi bular. Xalqqa qarshi dedim. Mana aytganim, o'sha Navbahorni jo'natdi, o'sha Allaqulovni nimasi, oti nima, planirovchiki, ssenaristi, soqqa sanayotgan Navbahor endi o'sha birga ishlashgan qachonlardir. Mana davayti, mana u nimani qildi, ko'taramiz endi anu antikorrupsiya oti nima? Oti nima edi? Ish qilib o'sha yangi bo'lgani. Hali ishga kirmasdan pardalarni endi osib turib, PR qilishga tushdi, hammasini fosh qilib tashladi. Matematik model fosh qilib tashladi. Endi ular biroq ishonmaydi uni. Hozir men apros qilsam, ulardan hammasi 100% unga qarshi bo'ladi. Xalqni xalqni korrupsioner qilgan. Xalq haligi Umarova radikal qilgandek. Hammasini ochib tashlash kerak. Xalq sizlar nima qo'ysa qo'yib yotsin o'zlarini. O'zlarini yolg'on akkauntlaridan trollar qo'yib yotibdi, sizlar ham unga qo'shilib turib, Umarovani ko'ziga uchib, ko'zoynagiga uchib turib, yo chiroyli o'rischasiga uchib turib qo'yib yormanglar. U sizlarni peshonalarga radikal degan o'zbeklar radikal bo'lyapti, dunyo xalqi ingliz tilida qo'yyapti yana ham. Bularga yana Karimovni qilichi kerak, Karimovni qilichidan o'tkazishimiz kerak, Shavkat Miromonovich shuni boshlash kerak deb turib, o'shanga suryapti o'zbek xalqini yana jazolash, qirish, qamashga. O'shancha qonunlar chiqyapti buni, o'sha qonunchilik palatasi o'sha oti nima, Kusherbayevni o'zi qo'l qo'ydi barda, hattoki hisob qilinglar dan xodimlari deb. Hammasi yolg'on, dishovi PR do'stlarim. O'shaning uchun Shahnoza Savatova, siz normal normalni agar xalq uchun mamlakat uchun foydali ish qilaman desangiz, mana meni ishlarimni olib chiqing. Meni ishlarimni yo inkor qilib tashlang. 4ta 5ta tusovkada birga bo'ladigan olimlar bor, o'sha iqtisodchi o'sha nima birga bo'lasizlar doim tusovkada. Anu nima Barnogullar. Siz iqtisodiy tomoningizni yo'q qilib tashlading. Bitta psixolog dugonalaring bor haligi nimalar. Sen mana psixologiyadagi ishlarni nolga chiqarib tashlading. Siyosatchilar ichida tusovkada uchrashsa, siz siyosatdan gapga o'tsangiz, fikrlaysiz, siyosiy analitikang zo'r. Davay, o'shan siyosiy siyosiy loyihalarni yoki fikrlarni nolga chiqarib tashlaysan. Qila olmaysan, hech qaysing. Uncha aql bilim kerak, do'stlarim. Mantiqiy fikrlash kerak. Tahlil qilish kerak, analiz qilish kerak. Demak, agar siz xalq uchun, mamlakat uchun biror narsa jurnalist sifatida bir foydali ish qilaman desangiz, meni ishlarimni olib chiqing. Dima Qayum, tabriklaganingiz uchun rahmat meni tug'ilgan kunim bilan. Post meni ishlarimdan post qo'yishga nima qiling? Repost qiling. Nima sizda 20 mingdan ortiq odamlaringiz bor. Faqat pechkani, nimani rasmini qo'yavermasdan misol uchun. Endi siz axborot mafiyani nimasiz? Nomenklaturasiz, Tursunoy Oxunovasiz, ya'ni uni qaytaraman. O'sha sovet paytida Tursunoy Oxunova hamma haligi paxtalarni boshqalarga qo'shib yozib berganda sizning akkauntingizga hamma layklar, trollarni nimasi, hammasi sizga ketyapti. Meniki bir kunda bitta ham oshmaydi haligi podpishchiklarim. Bloklashgan meni. Mana gap berdi. Saida Shavkatovna, men sizga murojaat qildim, yana murojaat qildim. Meni maqolalarni o'qing, videolarni ko'rishga vaqtingiz yo'q, meni ovozim hech kimga uncha-muncha odamga yoqmaydi, hatto o'zimga ham yoqmaydi. Palapartish, to'g'ri shakllantirmagan. Lekin maqolalarim bo'li meni shakllantirgan, chunki yozilganda uni siz Google bilan o'rischaga pervod qilishingiz mumkin, o'zbekchani yaxshi tushunmasangiz, tushunarlimi? Men ba'zilar hatto ruscha, inglizchaga ham, inglizcha holatda ham chiqarganman, lekin ko'p o'zbekchada. Lekin maqolalarim, ilmiy maqolalarim xalqaro jurnallarda hammasi ingliz tilida. Farqi yo'q, gap unda emas. Demak, sizlar xalq uchun xalqni oxlar nimasini oldida o'zlaringiz foydali biror narsa qilmoqchi bo'lsalaring, sizlarga shans mana. To'g'ri loyiha, 1 yilda o'zbek xalqining yashash darajasi Rossiya, 5 yilda Yevropa darajasiga. Men asoslayman buni. Konkretni chiqsin agar, yo'q, unaqa emas, bunaqa deydiganlar chiqa olmaydi. Demak, qabul qilmayapsizlar. Qabul qilmaganlar men majburlarmayman. Siyosatchi bilan matematik olim farqi nima? Siyosatchi ishontiradi, lekin gapini, fikrini asos olmaydi. Matematik olim asoslaydi, lekin uni ishontirishga harakat qilmaydi. Kerak bo'lsa xalq o'ziga kerak bo'lsa bilsin, ko'zi ochilsin. Bu maqsadim dunyoda odamlar nima bo'layotganini bilib yashasin, hech bo'lmasa uni bilib o'lsin. Tushunarlimi? O'shaning uchun meni gapimda hech qanaqa personalni yo'q, služba, dружба degandek. Tushunarlimi? Mana nimaga ham rahmat, Yulduz Aripovaga ham rahmat, tabriklagan uchun, oxirgi tabriklaganlardan Abdulla Aripov qalami o'tkir bo'lgan talantli
shoirimizni qizlari. Sizga ham rahmat. Lekin men nima bo'lsa haligi gap kelganda otangda ham kerak bo'lsa Abdulla Arifni ham tanqid qilaman. Kerak bo'lsa prezidentimizni ham tanqid qilaman. Tushunarlimi? Kerak bo'lsa o'sha jurnalist, olima do'stlarimizni ham tanqid qilaman. Farqi yo'q. Chunki biz 30 yil bunaq ahvolda bo'lishimiz kerak. Biz buyuklar avlodimiz. Hozir hamma bitta trend bo'lgan. Bo'ldi endi ajdodlaringni gapirish. Hali gapirganimiz yo'q. Biz mana shu dunyo sivilizatsiyasi turkiylarni, ya'ni bizni bobolarimizning sivilizatsiyasi. O'shalarni ikkita buyuk kashfiyoti, ya'ni abstrakt fikrlash tili, matematikaning asoschisi bo'lganligi uchun o'sha bizni turkiylar va inson fikrini ifodalash tili bu inson tili. Bu ingliz tili, arab tili, xitoy tili, bunaqa tillar yo'q. O'ris tili, bu hammasi turkiy tili asosi. Men luboyga asoslayman. O'sha tilshunoslaringizni olib chiqinglar. Komanda bo'linglar, yana bitta tusovka qilinglar. Shahnoza, Sanqulova, nima, Shohira Hamro, yana bir ayol mana shuni joyiga o'tkazib qo'yaylik denglar misol uchun. Allaqulovni ham chaqiringlar. Allaqulov mana bitta Amerikadagi aqlliroq nimasi bor, ssenarist bor. Nima qilaylik denglar? Qani? Ano tahlilchi, ano Kamoliddinni ham ishga solinglar. Meni gapimdagi kamchiliklarni topsin. Topa olmaydim. Chunki men matematik model bilan ishlayman. Matematik model mavjud bilimlarga asoslangan ma'lum bilim qabul qilingan shartlar asosidagi deduktiv xulosani qiladi. Ba'zida juda ham g'alati bo'ladi. Hozirgi prezident o'lik, qo'shtirnoq ichida. 2 yil prezidentlik qilgan, keyin o'lgan. Karimov tirik deyapti, ko'rdinglarmi? Buni ham to'g'ri tushunish kerak. U biologik o'lik emas, uning faoliyati tirik, Karimov faoliyati tirik hali ham. Karimov pulini boshqaryapti. Nimani boshqaryapti? Rejimni boshqaryapti. Hech narsa o'zgarmayapti, siyosatni boshqaryapti. 2 yil prezidentlikka ruxsat berdi nimaga? Shavkat Miromonovichga. Mana gap qayerda? Shavkat Miromonovich, siz Turkistonni birlashtirish nimasini olib chiqqansiz, o'shani sizniki deb aytaman. Bu matematik modelniki emas, meniki emas, sizniki bu. O'sha siz davom ettiring. Biz sizni olqishlaymiz. Sizni yana prezident qilib saylaymiz. Lekin o'sha ta'lim vaziriga сразу buyruq bering, o'rganib chiqsin meni taklifimni. Millionlarda bepul dunyo standartida, jahon standartida o'qish kerak. Boshqa yo'limiz yo'q. Biz ilmiy dunyo jahonning ilmiy markazi bo'lganmiz, intellektual markazi bo'lganmiz. Jahon bozorida intellektual rastani eng hech kim egallamagan rastani egallaganmiz. Hozir qullik rastasiga tushib qoldik. U qullik rastasi bo'sh bo'lganligi uchun tortib olganimiz yo'q. Hech qaysi millat xohlamaganligi uchun o'sha bo'sh rastani qullik va prostitutkalik sizga sharmandalik emas. Masalan, oilaning boshlig'i, masalan, qizi, o'g'li qul yoki prostitutka bo'lsa, qanaqa isnod? Sizni farzandlaringiz bu o'zbek xalqi. Shavkat Miromonovich, men sizga men qattiq gapiryapman, lekin shuni gapirmasam sizga aytmadim, chunki sizni o'likka chiqarib qo'yapti matematik model. Davay, men sizni hali ham tirikligingizga ishonaman. Siz vaqt kutib o'tirdingiz shu paytgacha, endi yana o'sha 1-yil yildagiga o'xshab 1-2 yilga rezk harakatlar qilib, yana do'st dushmanni yana shokka tushirib turib, yana boshlaysiz bu ishlaringizni. Ammo vaqt juda ham kam qoldi do'stlarim. Tezroq harakat qilinglar. Meni fikrlarimni Saida Shavkatovnaga yuboringlar. Yo inkor qilsin, yo qabul qilsin. Demak, qabul qilmasa ular millatni dushmani. Millatni rivojlanish taraqqiyot dushmani. Bu hozir tusotiq. Hali ham demak, turkiylarni dushmani forsis, o'rislashgan forsislar hali ham turganining yorqin isboti bu. O'rislashgan forsislar, oldin arablashgan forsislar. Arablashgan ham, o'rislashgan ham arablarning nomidan Aylov Muhammad deb turib, hammani so'kinib turib, ataylab dindan qaytaryapti yoki o'rantirib Namanganga jo'natib fohishalar. O'sha Karimdorda qilgan narsani endi Facebookda oddigina qilishyapti, osongina. Qutilaylik bu narsadan, tozalaylik, axborot mafiyasini birinchi o'rinda tozalaylik. Biz fikrda to'g'ri xulosaga kelmasak, amalda hech qachon nima qilmaymiz. Chunki hamma narsa fikrdan, har qanaqa loyiha fikrdan, xulosadan boshlanadi. Oldin uyqusangiz ham qancha g'ish ketadi, qancha fundament, qanaqa dizayn hammasini qiladi. Men o'shani taklifni berdim. Qabul qilasizlar, qabul qilmaysizlar. Endi o'zlaring bilasiz, lekin qabul qilmasalaring xalq uji bilib qoldi. Xalq sizlarni dushman, millatni dushman deb. Birontalaringni saylamaydi, hammalaringga uji bir yoqadan boshqa tepishni boshladi. 99%, pashti 100%
Kusherbayev diyem, Qodirov diyem, qolgan partiyalar diyem tepib tashladi. Ana ko'ringlar, bu meni yolg'iz fikrim bo'lsa, bu nima deb o'ylardilaring? Ha, bu endi subyektiv fikr, bir kishining fikri u fikr emas. Mana 350 ta odam, boshqalar uni repost qildi, boshqalardan xuddi shu natija. Ya'ni uni absolyut yo nisbiy xatolarni hisoblasalaring 1% ga ham bormaydi. Farqi. Demak 100% xalq norozi. Bunday ham xalq norozi, ham xalq bekorchi, ham hatto o'qishga ham imkoniyat berilmayapti. Bunda inqilob olovini shunday bersa, xuddi o'rmonga o't ketganda o't ketadi, do'stlarim. Shuni xohlaysizlarmi? Kuch ishlatar tizimidagilar, o'ylanglar, hatto sizlar kuchlaring yetmaydi boshqarishga. Yana 2 barobar oshirsa ham sonlarni. Ya'ni yoshlarni, bekorchilarni band qilib qo'yishimiz kerak, bilim olish bilan. Besplatni o'sha onlayn 1 tiyin ketmaydi davlatdan. Toshqulovga tushuntiringlar, tosh yuragini eritinglar. Sal mustaqil fikrsin, nima prezident aytdi, xalq rozi qil, tamom assalom. Hamma narsani prezident detalni aytish shart emas. Mana uni ol, Mahmudjon Qo'chqorovning loyihasini ol deb aytish shart emas. Sizlar inisiativa bilan chiqdinglar, sizlarni mas'uliyatlaring. Tamom assalom, men tugataman. O'qiyman, Oybek Abdu Qahorovich. Bir boshdan ko'ray, oxiridan boshla. Kimlar nima deb yozibdi? Qani endi? Xo'p, Muslim Muhammad Jalolxonov, alaykum assalom. Husniddin Asliddin, va alaykum assalom. Muhammad Jalolning ustoz, rahmat. Dash ketyapmiz. Assalomu alaykum, yaxshimisizmi? Rahmat Muslim. Dalshi Doniyor Tillayev, Abdurashid Xolmirzayev, Hasan Yuldashev. Hasan Yuldashev, va alaykum assalom, Hasan Yuldashev. Xo'p, Sanjar Sadullayev, Saydullayev. Iqbol, rahmat like'lar uchun. Iqbol Mamajonov, kimni tarqatayotganlarga rahmat, meni tug'ilgan kunim bilan tabriklaganlarga rahmat va menga ham fikr bo'lganlarga, tushunganlarga rahmat. Tushunishga harakat qilayotganlarga ham rahmat. Chunki biz fikrdan boshlanadi hamma narsa. Fikr dunyoni boshlanishi o'zi fikrdan deyishadi-ku. Shuhrat Hidoyatov. U unaqa fake, men Firuzamani nima qilinglar, u xuddi kulgili, men 5 ta erkak zo'rlangan kelinman desangiz ham xuddi shunday jaranglaydi. Lekin u ham bu ham fake. Ilhombek, bu bunaqa odamlar miyasini shunaqa sun'iy muammolarni hosil qilib ularni band qilishdi emas, real muammolarni va uni yechimi, yagona to'g'ri yechimini qabul qilib o'shani xalqqa singdirish bilan harakat qildilar jurnalistlar. Shahnoza, nima Barnogul, chiqing o'sha iqtisodiyot bo'yicha qilgan ishingizni. Hamma olimalarga nima qilaman, men palonchiman, professorman deganlarga chiqinglar. Hattoki men o'sha Allaqulovga aytmoqchi chiqaman, chiqing, nima iqtisodiyotda nima ish qilgansiz, davay gaplashamiz. Foyli bironta to'xtash mumkin emas degan enak yo'q ekan, bitta stop belgisini ko'rdim. Sanjbesa shunaqa, bitta hech kim bilan erkinlik, ozodlik, xalq uchun hamma narsa, aksincha emas. Tushunarlimi? Shuhrat Hidoyatov, Sarvinso Hasan, Oybek Abdu Qahorovich. Yo'lda ehtiyot bo'ling debdi. Xo'p, rahmat Oybek. Bahrom Irzayev, Muslima Ahmedova, va alaykum assalom Muslima. O'shaning uchun hech kimga personal emas, mendan xafa bo'lmanglar. Meni umuman xafa bo'lmanglar. Men masalan matematikdan, modeldan xafa bo'lmayman-ku. U mavjud xulosalarni chiqaradi-ku, men ham xulosalar chiqaraman. Fizikman, neytral odamman, men siyosatchi ham emasman, tarixchi ham emasman, boshqa ham emas. Men zombi qilinayotgan noto'g'ri, mantiqsiz fikrlarga qarshi ratsional fikrlar bilan ularni fosh qilyapman. Uni qabul qilinglar, qabul qilmang. Bu meni fikrim. Ya'ni buni sizlar qabul qilishlaring shart emas. Bu yerda Isroiljon To'ychiyev, assalomu alaykum. Va alaykum assalom Isroiljon. Va alaykum assalom Ikromjon To'ychiyev. Xalis Qalbir, ustoz assalomu alaykum Samarqanddan. Va alaykum assalom Samarqand, meni juda ham yaxshi ko'rgan shaharlarimdan biri. Samarqand.
judayam büyük şehir, dünyanın merkezi. Hatta New York kanday bugün mesela 620-650 yıl oldun dünyanın paytaxtı bugün Samarkand. Siz başka paytaxtdan, kadimi paytaxtdan menga salom beryapsiz. İsrail Turdaliyev, assalomu alaykum, va alaykum assalom. Ma'ruf Obidjonov, erinmagan odam. Endi erinishga vaqtimiz, haqqimiz ham yo'q. Ma'ruf 30 yıldan beri botqoqqa botildik. Agar yana uxlayorsangiz, ertaga qizlarimiz mana shu mamlakatda Turkistonni qizlari xitoyliklarga faqat nima uchun xotinlikka kerak xolos. Hatto oltin gazingiz ham unchalik ahamiyatga ega emas. Buni meni maqollarimda o'qing. Erinib agar uxlaydigan bo'lsa, men ham uxlashim mumkin. Menga birov pul ham bermaydi bu qilayotgan ishimga, mansab ham bermaydi. Hech narsa shaxsiy manfaatlarim yo'q. Ya'ni sizning manfaatlaringiz ham o'ylayapman. Ma'ruf Obidjonov. G'aflatdan uyg'on Turkiston, g'aflatdan uyg'on. Kecha g'arb yo'l bermagan, ertaga sharq yo'l bermaydi. O'sha 1000 yillik tarixda biz mamlakatimiz bo'lgan shu yerda deb mana biz birodarlarimiz, Jud birodarlarimiz Izroilni oldi. Biz bitta birodi territoriyani olishimiz ham shart emas. Bu kechagi Turkiston, yana birlashib chegaralar xuddi Yevropa masalan boshqa-boshqa tilda gapiradigan boshqa-boshqa mamlakatlar tarixda bitta bo'lmagan, lekin o'shalar pul birligi, biroq propiskasiz yashayveradi, ishlayveradi, shunaqa birlikni hosil qilaylik. Shavkat Miromonovich, xonlik sultonlikdan kechaylik, u shoirlarni oldingizga olib, xon keldi, sulton keldi degizdirmasdan. Do'stlarim, Adham Nematjonov, Azamat Abdurashidovich, Fox'ni to'g'rilang, mayli Fox to'g'rilayman. Mana Fox to'g'rilamoqchiman mana. Qanday to'g'rilay hozir? Mana. Bo'ldimi? Mana, bo'ldimi? Bo'ldimi? Xo'p. Yana ham kichraytiray mana. Demak, dash yuraylik. Mana bu yerda remont bo'layotganlarni ko'raylik, remontlarni ko'rsatay. Ya'ni do'stlar, g'aflatda uyg'onadigan ertaga Xitoy, ya'ni sharq yo'l bermaydi, kecha g'arb yo'l bermagan. Ya'ni do'stim, ya'ni bugun imkoniyat bor, tarix imkoniyat, bu xon sultonlarga yetkazish kerak. Bu Rahmon chapakchi olib qizlariga nima qilsin, vaqtincha bu. Nima Turkman boshi yoki bo'lmasa mana nima Qozog'istonda hozirgi nima bir narsa to'qay. Qirg'iziston nima Jafar Japarov nima Safar Japarov mana nima remont qilishyapti. Thank you, thank you. As you could buy new one. New one is better. This is old already. Already half a year I using. 560. Take no elect no gas, nothing, no parking. $560. Mana do'stlar, mana remontlar ketyapti. Mana magazinlardagi narxlarni ko'rsatay. Nosh poshlar, masalan, juyutlar magazinlar biroz qimmat, lekin baribir ham nima qilamiz? Mana korobkasi 599 so'm, mana ovqat bo'ladi-ku haligi. Noodle 1 2 3 4 5 6 6 12tasi 6 so'm ekan, 50 tiyindan ekan mana nimalar? Donasi. Mana tortlar 2 so'm 99 tiyin tortlar. Bodring 99 sent. Pomidorlar. Pomidorlar. Avokado juda ham katta 1 so'm 69 tiyin. 1 dollar. Bor har xil bu narxlar. Mana bolgarlar poundni 1 so'm 49 tiyindan ekan. Xo'sh. Uchtasi noshlar, uchtasi bir dona ekan paketdagi nosh. Chip deydimi? Olma 1 so'm 29 tiyin ekan. Olmalar 1 so'm 29 tiyin, har xil turdagi olmalar. Mana kivi 79 sent. Olxo'ri 2 so'm 49 tiyin pound ekan. Shaftoli 99 tiyin ekan. Olxo'ri ananas 5 dollar ekan, yaxshisi ekan, ba'zilar arzonroq bo'ladi. Mana shaftolining bu haligi tuksiz shaftolisi nektarin deydi.
1 so'm 49 tiyin ekan. O'rik, aprikot deydi. 2 so'm 59 tiyin ekan. Sabzilar, piyoz 79 tiyin ekan, ana nimasi, poundi. Va hokazo. Sabzi 99 89 tiyin ekan. Okay. Okay. Let me go back. Okay. Tushunarli do'stlarim. Xo'sh. Ya'ni do'stlar, maktablar, mana u maktabni ko'ryapsizlarmi? Mana binolarga yashash binolarga nisbatan derazalari ikki barobar. Mana oddiy yashash uyi, mana maktab. Dvoynoy balandlikda. Ya'ni biz bolalarimizga sharoit qilishimiz kerak. O, hurmatli o, deputatlar, o'zlaring Mercedes'larda yurib, tusovka qilavermasdan. Kerak emas. Men olimman, professorman deb. Sizlar bolalikdan boshlanadi. O'sha madikorlikda yurganlarimizning ichidan aqlli bolalar chiqadi, tushunarlimi? Galstuk taqib, nima bo'lgan sizga o'xshagan nima sanaqulvalar jamiyatda doim oldin bo'ladi. Ular medal oladi. Men ikkita ukam, bitta singlim, bitta ukam medal olgan ekanman-ku. Mendan bilimli yo nima bo'lmagan. Просто ular disiplinirovanniy bo'lgan, galstukni to'g'ri taqqan, o'qituvchilar gapirganidir smirna turgan. Siz ham shunaqasiz, sanaqulva. Endi hozir sizni xizmatingiz korrupsionerlarni qo'llayapti. Chunki axborot mafiyasi men asoslab bo'ldim bu. Bu xuddi ilgari kommunistik partiyani yo'qlagan bo'lsa, hozir korrupsion elitani nima qiladi, tushunarlimi? Hattoki prezident ham oyoq qo'lini bog'lab qo'ydi 2 yildan keyin sirasi. Boshida qo'rqishib ketdi, demak, xalq uyg'onib ko'tarilsa bizga ham krisha dedi-da, davay nima desang de, nima qilsang qil dedi, o'shanda ulgib qoldi. Uni yuragida armonlari ko'p prezident qilaman desa. Lekin sizlar o'ylamanglar, prezidentda hamma imkoniyat, hamma hokimiyat, hamma erkinlik. Kerak bo'lsa uni suiqasd qilib, ertaga bir narsa qilib qo'yishim mumkin atrofidagilar, klanchilar, sultonchilar, tushunarlimi? Gap shunda. Sizlar o'ylamanglar, bitta odamda hamma erkinlik. Sizlar uni almashtirganlaringda ham hech narsa o'zgarmaydi. O'shaning uchun oq botir, qora botirga bo'lib turib, o'zlaricha pul sarflab, nima Kusherbayevning nomidan uni ko'targani uchun saylash kerak emas. Просто любой odam saylasa ham hech narsa o'zgarmasligi uchun saylash kerak. Ular o'shaning uchun aytdim, kim prezident bo'lishi emas, qanaqa formula ishlashi. Rivojlanish formulasi yoki rivojlanmas formulasi. Mana gap qayerda do'stlarim. O'shaning uchun yagona to'g'ri yechimni men sizlarga taklif qilyapman. Yagona to'g'ri yechimni va buni sizlar qabul qilishlaring kerak do'stlarim. Buni sizlar o'sha axborot mafiyasidagi o'sha Sanaq Ulva, Shahnoza Soatova, Shohira Hamro, Dima Qayum, nima Zafar Ataxanov birontasi mening postlarimni nima qilmagan. Hammasi doji komment qo'ysam, siz nima qilyapsiz, reklama qilib deyishib dod deyishvoradi. Ular oyog'imni qichib ketibdi, chap oyog'im desa, ha, men ham o'ng oyog'im qichib ketdi deyishim kerakda. Fikr yozish kerak emas, u yerga ularni nimasiga, musor bozoriga musor olib chiqishim kerak. Men foydali fikrni olib chiqsam, albatta ulab qo'yaman. Men ham chap oyog'im qichyapti, lekin deb turib ulab ketaman-da o'sha yerda. Oyog'ingizni qashlab olganingizda mana fikrni ham o'qing deb qo'yaman misol uchun. Oshni rasmini olib qo'ysa, o'sha oshni yiyotganda manaqa mana fikrni eshitinglar, yo bo'lmasa chiroyli qiz, chiroyli gullarni, chiroyli bir holatni sayohatda mazza qilib nima qilgan rasmini olib qo'ysa, bu sayohatda mazza qilganingizda manaqa chiroyli fikrlarni ham o'qing deb turib o'zimni fikrlarimni shunaqa qilib bog'lab qo'yamanda, yozaman alohida o'sha kommentlarga ham shundaymi deb tashlab paste qilib qo'yaqolmayman, copy paste qilib, ya'ni paste qilgandan keyin ustiga bir narsalar yozaman. Hattoki shunday ham dod deyishadi ular, ko'ryapsizlarmi? Ya'ni boshqalar raskrutka bo'lmasin, boshqalar mashhur bo'lmasin, chunki boshqalar mashhur bo'lib odamlar boshqalar uni orqasida ergashsa, u axborot mafiyasi xalqni boshqara olmay qoladi. Xalq ularning nomenklaturasidagi akkauntlarga yoki bo'lmasa qahramonlarga, Tursunoy Oxunovlarga, Dima Qayumlarga, o'sha olimlarga qiziqqanlar ana Barnogulga, fikrlarga qiziqqanlar ana Mulla Bolaga, ana hozir YouTube'da nima qilinyapti-ku? 10 mingdan ortiq shogirdi bor deb. Shunaqalar, keyin u shou biznes o'z yo'liga, shou biznes har doim ularni nima qiladi? Osmonimiz musaffo, rahmat, hukumatga rahmat, shunaqa sharoitlar qilib berdi deb hammani ishontiraveradi. Xalq reallik bilan axborotdagi bog'liqlikni ko'rmaydi, tushunarlimi?
ovqatlanadigan birpas ko'radi, zerikadi. Faqatgina serial ko'rishadi. Birontasi xalq uje ishonmaydi birontasiga. Na deputatga, na partiyaga, na hukumatga, na uni ministriga, na ta'lim vaziriga, na antikorrupsiyaga, na boshqa nimalarga. Hammasidan uje kechib qo'ygan. Bunaqa sharoit juda ham xavfli holat. Portlash holati. Tushunalimi? G'arb kutib turibdi. İnqilob olovini berish arafasida. Bu unda 100 ta instrument mexanizm bor. Bu yerda Afg'oniston. Shuni bilib qo'yinglar. Men oldin aytdim, nimani o'sha Nazarbayev masalasini misol keltirdim. Armanistondan qaytib olishdi, Ozarbayjon Turkiyani nima qo'llayotgan, Izroilni qo'llayotgan, Putin indamaganini, Armaniga olib bergan yerini qaytib olib qo'ysa ham. Bular hammasi dunyoni boshqarayotgan tomonidan qilingan Turkistonni Turkiylarni Xitoy ekspansiyasiga qarshi ishlatish, ya'ni birlashtirish, ya'ni subyekt bo'lib, obyekt holatida qo'qonlik sultonlikda yem bo'lmasinda birga bo'lib turib, ularga qarshi kurashsin, deyapti. Biz shundan foydalanib qolishimiz kerak, do'stlarim. Tamom va salom. Boshqa menimcha fikrlar qolmadi. Fokusni to'g'rilaylik. Xo'p, domla, siz rejalangan Turkiya orqali amalga oshirishingiz O'zbekistonga qandaydir muhlat qo'ysangiz bo'lmasmikin? Bilmadim, buni o'ylab ko'ramiz. Abdurashid Xolmirzayev, fikrlaringizni to'liqroq yozing. Chunki bularda bular o'ylamayaptiki, bu holatni tushunmayapti-da. Bular shu narsani o'ylamasdan o'rganib qolganda, bular uchun kimdir o'ylagan har doim. Tushunyapsizmi gap qo'yerdi? Obyektni uzoqlashtirdim mana do'stim. Kamerani uzoqlashtirdim mana do'stim. Hamma sizlarga javobdi, shu yozganlar otlayni yozib o'tirmasdan. Reskosini endi yaxshi, rahmat. Xo'p, bironta boshqa savol bormi? Domla, O'zbekistonga ma'lum muddatga institutlarga ma'ruzalar qilishga kelib ketishga shartnomalar qilsa, siz uni aytasiz, shartnomani aytyapsiz. Meni ishlarimni hattoki ijtimoiy tarmoqlarda nima qilmayapti, ammo o'g'irlashyapti o'sha strategik razvitie doim ko'radi meni, strategik rivojlantirish bir narsasini boshlig'i ko'radi, familiyasi esimda yo'q. O'sha nimalar kuluchoy odamlar ko'radi, o'sha deputatlar ko'radi, o'sha maslahatchilar ko'radi. Fikrlarni o'g'irlab turib, chala chulpa qilib, chala o'lgan qilib, o'zlarini nomidan bersa kerakda ular. Bu noto'g'ri albatta, chunki uni himoya fikrini himoya qila olish kerakda. O'shaning uchun men mayli, meni ishlarimni psixologiyadagi, iqtisodiyotdagi, tilshunoslikdagi, siyosatdagi ishlarimni olib chiqinglar mayli, marhamat. O'zlaringiz nomini doktorski qilinglar, lekin meni familiyam u yerda bo'lishi kerak, chunki ishchi bo'lsam maslahatchi yoki bo'lmasam rahbar sifatida bo'lmasam ertaga u fikrlarni sizlar yo buzgan joylaringda men javob berishim kerak, yo javob bera olmay qolgan joylaringda men javob berishim kerak, men himoya qilishim kerak, men fikrni himoya qilishim kerak, tushunarlimi? Sizlarni emas. O'shaning uchun meni fikrim yozildimi, u yerda meni familiyamga ssilka qilinglar. O'qib beradi. Nima deyapsiz, mana bu yerda hozir Muslima Ahmedova. Domla, O'zbekistonga ma'lum muddatga institutlarga ma'ruzalar qilishga kelib ketishga shartnomalar qilmaysiz, bo'lmaydi. Bo'ladi, juda ham bo'ladi. Nimaga bo'lmaydi? To'g'risi, institutlarda ko'p domlar o'zi ma'ruza qilishni bilmaydi. Boshi kontekstdan ko'tarmay o'qib beradi. Tushuntirish zo'r. Domlar uje rad qo'yishgan, o'qib berib biror ma'ruzani xuddi shunday yoritish berish olmaydi. Men sizga aytayapman, nima? Velosipedni qayta kashf qilish kerak emas. Dunyo standarti mazmunan va shaklan ko'chirish kerak. Ya'ni kredit model eng top universitetlar shunday uchun o'zbekchalashtirishda o'sha fan o'qituvchilarga buyurish kerak. Oilalarni Mirziyoyev ko'tarib qo'yibdi. Rahmat Shavkat Miromonov sizga. Domlalar sizdan juda ham xursand. $700, ba'zilar hatto $1000 oylik olyapti. Ya'ni siz juda ham domlalarni hurmat qilyapsiz, lekin endi o'shalarga ta'lim vaziriga siz aytmasangiz ular qilmaydi, ya'ni dunyo standartidagi ham shaklan ham mazmun ko'chir, top jahon standartidagi. Biz jahon standartidagi kadrlar chiqarishimiz kerak, ya'ni mahsulotimiz jahonga chiqishi kerak. Bizni kadrlarimiz chet elda ishlayapti, o'zimizda ish yo'q baribir. Davay, mahsulotlar qayta ishlash imkoniyatimiz yo'q, dunyo bozorini egallolmaymiz. Kadrlar bilan yana o'sha intellektual markazga aylanamiz. Davay deb turib bir og'iz ayting, o'sha toshqulni birpas ichida yugurib o'radi, tizib toiletda o'tirgan bo'lsa yugurib chiqadi. Prezident nomidan bir nimasi keldi desa. Bo'lmasa yuraveradi bular uxlab. Nechta mutaxassislari bor. Prezidentimizni sharofati bilan deydi, hech narsa qilmaydi o'zlari. Deputatlar ham hech narsa qilmaydi. Bironta deputatni nimasi bormi, hissasi bormi o'sha chegaralarni ochishga, valyutani erkinligiga,
axborot erkinligiga prezident o'zi qildi hammasini. Yashasin Shavkat Miromonovich. Lekin uni hattoki nafaqat yaqin atrofidagi, hattoki o'zini oilasini ozosi Saida Shavkatovnaning qilgan ishlariga tushunmayapman. Nimaga men ishlarini ko'rmaydi? Men o'sha fitnachilarni fosh qilyapman prezidentga qarshi. Sabotajchilarni, o'sha Jizzaxda uyni qulatishga qilganlarni, ko'prikni qulatishga ataylab prezidentga qarshi xalqni ishonchsiz qilib, keyin unga qarshi fikrlarni yozib turullar. Keyin prezident oldiga olib kirib, xalqqa qarshi qonunlarga qo'l qo'ydirish bo'lgan. Bular ertaga xuddi Karimov davridagi ishni yana qilmoqchi. Men maqolalarimda o'qing Saida Shavkatovni. Gaplar buncha urinishlar quruq gaplar qolib ketmas ketmasa qaniydi, amalda bo'lsa qaniydi. Do'stim, Muslim Ahmedov, masalan men o'zimni masalan mana shu yerda aytdim, 2004-yilda uy olganimda, davay sizlar ham uy olinglar. 5-600 dollarga yoki 5000-6000 dollarga Toshkentda uy olish mumkin emas. Kvadrat metri 708 dollar qurishga tushadi. Qanaqasiga 5000 dollarga bir 70 kvadratni olish mumkin? Bu Qozog'istonda bunaqa narx, Tojikistonda, Qirg'izistonda mana bunaqa bo'lmagan narsa. Hozir olinglar, hech qachon yutqizmaysizlar desam, hammasi meni ustimdan kulgan edi. 5,5 ming dollarga 4 xonali visokopotolojini olib, ikkita garajini olganimdan keyin 2 oydan keyin, 3 oydan keyin rezki Samarqandda, keyin Toshkentda ko'paydi. Keyin hammasi yugurib qoldi. Keyin endi bo'ldi, yomonglar endi hovli olinglar. Hovli olish, hovli yer olinglar dedim. Meni aytganimni qilganlar yutqizgan yo'q. Yoki masalan o'sha uyimizdagilarga 2014-yilda mashinalarni sotinglar, endi sanksiya qo'ydi. Endi bizning asosiy bozor Rossiya. Demak, Rossiyadan endi bozor olmaydi, narxlar tushib ketadi dedim. Aytganimni qilmadi, hozir 2 barobar, 3 barobar keyin mashinalar arzon bo'lib ketdi hammasi. Hatto o'zimni oilamga kerak bo'lsa, majburlamayman, ishontirmayman. Men fikrimda asoslayman, ishontirmayman. Siyosatchilar fikriga ishontiradi, lekin asoslolmaydi. Sizlarda gap, o'sha siyosatchilar quruq gapiga ishonib, ishoninglar, unday bo'lib ketadi, bunday bo'lib ketadi, lekin asosi yo'q. Men asoslayapman. Bir yilda Rossiya darajasiga любой iqtisodchini olib chiqinglar, men asoslayman. 5 yilda Yevropa darajasiga bizni xalqimizni turmush darajasini ko'tarish mumkin. Formula va asoslangan. Lekin bu gap bo'lib qolish, qolib ketmasligi, sizlar tarqatinglar, savol beringlar mas'ullardan, mas'ullarga tiqinglar. Ular ko'zini ko'r, quloqini kar qilib o'tiraveradi, chunki bu meni fikrlarimni inkor qila olmaydi. Qabul qilay desa, uni xohlamaydi, hech narsa qilishni xohlamaydi o'sha klanchilar nimalar. Chunki har qanaqa o'zgarish ularga xavf soladi, chunki o'zlarini aqlsizligini biladi. Uni o'rniga aqllilar kelishini biladi. Mana gap qayerda. O'shancha hech qanaqa o'zgarish bo'lmasa, odamlar zombi bo'lsa, odamlar bilmasa, u aqlsizlar, o'sha klanchilar boshqaraversa dalish. Mana gap qayerda. O'shancha sizlarga bog'liq, Muslima. Muslim, Domla Abror Muxtor Ali qanaqadir aynsiz tilida uyiga o'xshash o'qish platforma yaratishdi, bilmadim, xabarim yo'q. Qandini ursin agar platforma yaratgan bo'lsa. Shuhrat Hidoyati, bizda yaxshi olimlar qolmagan, hammasi chet ellarga, albatta. Buni men bilaman-ku. Men o'sha 35 yoshimda ilmiy darajaga ega chiqqan spetskafedral mudir qo'limda professorlar ishlardi. Meni o'sha bo'lajak TATU'ning filialiga direktor qilmoqchi bo'ldim, men xohlamadim. Chunki sababi sistemani, tizimni o'zgartirish kerak. Men ya'ni chuqurroq men analizlay nima qilish kerakligini. Mana men aytayapman nima qilish kerakligini. O'sha paytda ham aytganman. Dunyo standartiga, jahon standartiga o'tishimiz kerak. Bo'lmaydi bu narsa. To'ppa-to'g'ri soxtalik atrofimizda. Juda ham to'g'ri, Muslim Ahmedmas. Soxtalikdan kech. Avvalo eng muhimi soxtalikdan kech. Bizga o'zi ne kerak? Anglamadik hech. Shunaqa davom etib ketgan. Aql kirar bir kuni, yashashga ham bo'lganida kech. Tushunarlimi gap qayerda? Yashashga kech bo'lmasa, soxtalikdan kechishimiz kerak. O'shaning uchun men tanqid qilaveraman. Masalan, men hammani maqtashim mumkin, Sanqul va professor, Allaqulov, nima kerak bor menga maqtash? Chunki xalqim aldanyapti, xalqim chalg'inyapti. Tushunarlimi do'stlarim? Xo'p. Abror Muxtor Ali, Ibrahim Us, Anglis Tishina platforma ochibdi. Bilmadim, mayli bir qiziqsam ko'raman do'stim. Rahmat laklar uchun. Bek Allaberganov, Arxam Nemajjanov, Sanjar Saydullayev, Richard Belli, Fayzullayev.
Açibel Raça Bali Fayzullayev, Ümit Jabborov. Oşan üçün meni fikirlerimde kamchiliklari bo'lishi mumkin shaklda asosan. Lekin mohiyatda men javob beraman agar ba'zan mexanistik xato qilmagan bo'lsam. Pokazuha hammasi ularni deyapti Asqar Azimov. O'sha pokazuhadan kechmasak rivojlanmaymiz do'stim. Pokazuhadan kechganmiz o'sha pokazuhaligini hamma yerlarda o'sha nima Aziza Umarovalarga like bosib, o'sha Shahnozani tishiga yoki ko'ziga yoki bo'lmasam prichoskasiga like bosavermanglarda yoki bo'lmasam Sanqulovani professorligiga savol beringlar. Yoki bo'lmasam o'sha nima Kusharov bilmadim nima bo'lgan deb Kusharovga, sen o'zing qonunga qo'l qo'ygansan-ku. Ikkizlamachi deb yozaveringlar. Nimaga u pokazuhalik qilasan deydinglar? Tushunarlimi? Sanjar Sadullayev, rostdan ham siyosiy savodsiz savodimiz kam, real strategiyani bilmaymiz. Mana men olib chiqdim-ku do'stim, ana shuni o'rganing. Strategiyani o'zi bo'lmagan, Karimovda ham, Mirziyoyevda ham, uni partiyalarda ham, hatto Aloqulovda ham. O'zi bo'lmagan bo'lsa nimasini siz bilasiz? Desa ekan deb, uni men yillab uni analiz qildim. Birinchi bo'lib sobiq sovetlardagi korrupsiyani tabiatini, mohiyatini aniqladim va undan qanday qilib yetishim mumkin. Bitta Qirg'izistonga o'xshab revolyutsiya qilsak ham baribir hech narsa o'zgarmaydi, chunki klanlar o'zga almashadi yoki bo'lmasa klanlarda liderlar almashadi. Sistema o'zgarmaydi. Nima qilish kerak? Mana shularga javoblar bor menda, do'stim. Ular hatto hozir ham tinchgina sizni savol so'roqsiz tomosha qilib, faqat assalomu alaykumdan boshqa salom yo'q. Mana o'zingiz ko'ryapsiz-ku. Yozaveringlar, qo'rqmanglar. Shavkat Miromonovich G'arbga va'da bergan, ya'ni o'sha nima Amerika bilan nima qilgan, ya'ni va'da bergan unaqa qilmaydi. U sizlar ko'rayotgan haligi jurnalistni o'g'irlash, boshqalar qo'rqitish qilinayotgan, ularni yana ham raskrutka qilish uchun, populyar qilish uchun, Allaqulovni populyar qilish uchun qilinayotgan narsa, Allaqulov yana o'sha plastinkasini aylantirishni boshladi. O'sha ssenariyni boshladi. Turmush darajasini pastligi haqida. Xo'sh, bu nimani beradi? Xo'p, adashganligimiz nimani beradi? Sen to'g'ri yo'lni ko'rsat. Kartani ko'rsat. Men kartani ko'rsatdim. Kartani qo'lingga berdim. Olmading-ku, Allaqulov Qidirnazar professor. Xayrulloh qilichi domla, xudoim sizga quvvat bersin. Sizni g'oyalaringizni amalga oshirish juda yordam bergan keladi. Davay yordam bering Xayrulloh qilichi. Davay, bosing, gazni bosing. Tushunarlimi deyapti Asqar Azimov. Xo'p, Zafar Zaripov, Sardar Zaripov, rahmat. Dilmurodjon, o'zbeklar bilan chechenlar u boshqa narsa, u spetsialni qilingan narsa. Ko'p qotmoqyapti, qotmoqdi deyapti Azimxo'ja, Xo'ja bilmadim nimaga. Xo'p, Farhod Dadajonov, Mahmudjon aka, bu aholiga qanday qilib tanqiddan o'zi uchun samarali xulosa chiqarish o'rniga singdirish mumkin buni. Bormi o'zi bu jirkanch tanqidni hujum deb qabul qilish? O'rusiz va forsizlardan meros qolgan, ha, o'rusiz va forsizlardan qutulishimiz kerak, millatni ozod qilishimiz kerak. Birinchi axborotda, keyin qolganlari ham bo'laveradi. Vatanimiz yaxshi, chiroyli yashayapmiz, Allohga shukur, rahmat. Tahir Atahajjayev, lekin dunyo undan ham o'tib ketdi. Biz dunyodan orqada qolishimiz kerak emasda, kelajagimizni o'ylashimiz kerak. Ertaga men o'sha Xitoyda nima bo'lishini, boshqa nima bo'lishini sizlarga aytyapman, Xonsultonlik davom etsa. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman aka deyapti Dilmurodjon, rahmat Dilmurodjon. Mirjon Mo'minov, tug'ilgan kuningiz bilan bor bo'lsa 100 yil yashang, rahmat do'stim. Siz yaxshi yashayapsiz, 8 million inson muhojirda. To'g'ri aytasiz. Assalomu alaykum Xormang aka, Dilmurod Isakov, tavallud kuningiz bilan shukrat, rahmat. Shavkat Qodirov aka, nima gaplar? Eram qanday bo'ldi? Zo'r bo'ldi. Importchilar. Tushunmadim Qodirov, Shavkat Qodirov. Importchilar tushunmadim. Asqar Azimov, tug'ilgan kuningiz bilan chin qalbimdan, yurakdan tabriklayman. Sizga sog'lik, salomat,
faxriz omad daromad rahmat Askar Azimov Mirziyoyevni qolishidan g'arb qanchalik manfaatdor g'arbga farqi yo'q kim bo'lsa ham Turkistonni birlashtiruvchi odam bo'lish kerak ular uchun bo'lmasa revolyutsiya qiladi bular aniq keyin hamma yo'q olg'ovda olg'ov qilib turib qandaydir rol yo'qotishlardan keyin menimcha Turkiya keladida birlashtiradi assalomu alaykum domla shunchalik jon kuydiryapsiz sog' bo'ling rahmat rahmat Muhammadjon Qodirov tarqatganlarga rahmat rossiyadan ham arzon ekan bu fruktu sanjar sadullar balkim yo'q bu qimmati yana ham arzon joylar bor do'stim Mirziyoyevni qolishidan g'arb manfaatdor emas ularda mutlaqo boshqa balkim Farhod Dadajonov balkim tizimni 100% o'zgartirish kerak Behzod to'g'ri Behzod Mirziyoyev to'g'ri endi o'zgartirishimiz kerak albatta Abdulla Shodiyev assalomu alaykum yaxshimisiz domla kech qolib ketibman hech qisi yo'q yana ko'raverasiz mana turibdi o'zga sayyoralar haqida gapiring keyingi safar уже bugun tugadi shavkat assalom shavkat qodirov va alaykum assalom menimcha hammani savollarga javob sanjar bizga tomonni yoki u tomonni tinglaydigan kadr emas diplomatik har tomonlama tulki ham ilon ammo ichida xalqini tushunadigan to'ppa to'g'ri sanjar sadullayev to'g'ri ismat qo'shov haqida bir og'iz gapiring keyingi safar gapiraman eslating keyingi safar assalomu alaykum hammaga salom jonida bo'lsang umid soatov oybek qurbonov tilingizni unutmaslik uchun ham ko'p gapirsangiz kerak albatta men gapirmagan odam ishlatmasang don't use lose deydi if you not use you lose deydiku ya'ni ishlatmagan joyingiz ishdan chiqadi shu bilan xayr hammalaringga salomat bo'linglar savollaringga javob beraman tarqatinglar savol beringlar boshqalarni debatga chorlanglar olimlarni fikrlarni siyosatchilarni meni kerakli adresga meni nimalarim yetib borsin mening murojaatlarim yetib borsin men o'sha yoshlar agentligidan ta'lim vaziriga shoirlarni kattasiga Saida Shavkatovnaga undan oldin dastlab o'sha Allaqulovga hammasiga murojaat takliflar qilganman birortasi qabul qilmadi hali partiyalarga va hokazo rahmat salomat bo'ling